Sayın Sandım, bugün bu sabah ciddi bir önde sayı yok da Merhaba. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari, bo'lishing hurmatli hamkasblar, bugun navbatdagi komissiyamiz yig'ilishi. Xo'p, nomzod bilan tanishib chiqib, mandagi asosiy birinchi beradigan savolim, ko'proq endi bu o'zimiz ichki tizimda bo'lganligi uchun Bozorali, sizga birinchi masala bu endi agentligimizni yuridik xizmati bir qancha vazifalari bor. Birinchi navbatda bu bizda endi asosiy o'zimizni funksiyalardan kelib chiqadigan bo'lsa, shu grantlar, ilmiy tashkilotlar, oliy ta'lim muassasalari bilan tuziladigan shartnomalarimiz masalalari bor. Mana shu masalalarda to'g'risi yuridik xizmatni vazifasi juda ham muhim. Yuridik xizmat buni hammasini nazorat olib, mana shu yerda yuridik munosabatlarni yo'lga qo'yilishini tizimli tashkillashtirib berish kerak bo'ladi. Bugungi kundagi holat va aynan mana shu tizimni takomillashtirish bo'yicha qanaqa sizni takliflaringiz bor? Marhamat. Assalomu alaykum. Albatta savolingiz juda ham nozik. Agentlik faoliyatini amalga oshirish muhim hisoblanadi. Agentlik faoliyatida asosan endi grantlar, startup yoki ilmiy tadqiqot loyihalari, tijoratlashtirish tayyorlash loyihalari bo'yicha grantlar ajratiladi. Bu bo'yicha savolingiz keladigan bo'lsa, maqsadsiz foydalanish holatlari ham ba'zida uchrab turadi. Yuridik xizmatni asosiy vazifasi bu yerda. Shu maqsadsiz foydalanayotgan loyihalar bo'yicha o'rnatilgan tartib, ya'ni belgilangan muddat ichida ishchi organ tomonidan taqdimnoma kiritilgandan so'ng o'zini faoliyatini olib borishni boshlaydi. Bunda avvalambor ijrochi tashkilot va loyiha rahbariga yuridik xizmat xodimlari tomonidan tayyorlangan talabnoma jo'natiladi va bu talabnoma Iqtisodiy protsessual kodeks, Fuqarolik kodeksiga asosan tayyorlanadi. Bir oy muhlat ichida unga yuborilib, bir oy muhlat beriladi. Ya'ni bir oyda u agar iqtisodiy protsessual kodeksining 18-chi moddasiga ko'ra o'sha agar bir oy ichida u javob bermaydigan bo'lsa, bu bo'yicha o'rnatilgan tartibda Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudiga, ya'ni agentlik o'zaro shartnomaviy huquqiy holat bo'yicha Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudiga murojaat qiladi va uni ustidan sudga da'vo ariza kiritadi. Hozirgi kunda bu masalada protsessual muddat bo'yicha, ya'ni da'vo ariza kiritish, talabnoma yuborish, bunga amal qilish juda ham muhim. Agar bu amaliyot o'z vaqtida bajarilmasa, muddatda bajarilmasa, o'z navbatida bir qancha muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Ya'ni byudjetdan ajratilgan mablag'larni iqtisodiy samarali foydalanishga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Biz ijobiy holatlar, ijobiy tomondan yondashib ularga grant ajratganimizda ular maqsad sarflangan holatda buni o'z o'rnida byudjetga qaytarish masalasi muhim. Bunda bizani asosiy vazifamiz protsessual ish tartibiga, ya'ni o'z muddatida, o'z vaqtida tegishli choralarni ko'rish hisoblanadi. Tushunarli, rahmat. Endi lekin bu yerda bitta masala bor. Bu hozir aytib berganingiz hammasi to'g'ri, bu qonuniy tartibdan bo'ladi. Lekin bizda bitta tushuncha bor-da. O'sha siz aytgandek qoida buzilishlar holati bo'lganidan keyin, qoida buzilish holati bu aniqlanganidan keyin ish tutishi bu bir muncha kechroq ham desam bo'ladi-da. Aynan mana shu narsalarni hammasini bizda tuziladigan shartnomalarimizda kalendar rejalar bor, to'g'rimi? O'sha kalendar rejalarda yuridik tomondan hammasini inobatga olib, o'zi yuridik xizmatda mana shu hamma shartnomalar anularni yurgizish tartibini yo'lga qo'yish masalalari bor. Shu bo'yicha qanaqa fikrlaringiz, qanaqa takliflaringiz bor? Nima takomillashtirishga ehtiyoj bor bizni bugungi kunda agentligimizni ichidagi yuridik xizmatda nuqtai nazardan? Bu savolga keladigan bo'lsak, albatta shartnomalar har bir yo'nalish bo'yicha alohida alohida va o'zini belgilangan tartib bo'yicha tuziladi. Bunda
ko'pgina ba'zi bo'shliq joylari ham bor, ya'ni ishchi organ yoki ishchi guruh tomonidan o'shani moliyaviy tomoni maqsadsiz sarflangani aniqlangan holatda qanaqa choralar ko'rish masalasi, ya'ni qaysi protsessual tartib bo'yicha kimga yoki qaysi tarkib bo'linmaga murojaat qilish masalasida protsessual muddati buzilishi mumkin. Bu bo'yicha biroz takomillashtirish, manimcha, kiritish kerak. Ya'ni Fuqarolik protsessual kodeksi yoki iqtisodiy protsessual kodeksining talablarini kelib chiqib, buni shartnomani bekor qilish talablari bo'yicha, manimcha, shartnoma tuziladigan shartnomalarga qanaqadir o'zgartirish kiritish lozim bo'ladi. Bu bo'yicha agar shu imkoniyat berilsa, kelgusida man tegishli o'zgartirishlar kiritishga urinib, buni yo'lga qo'yishga harakat qilaman. Tushunarli. Keyingi savol, xo'p, endi bizni masalan asosiy yo'nalishimiz shartnomalar o'sha tuzish yo'nalishi bo'lgani bilan mana yuridik bo'limimizda qolgan bizni boshqa masalalarimiz ham bor, ya'ni ichki byurolarimiz, mana shu tashkilotda faoliyatini yuritish bilan bog'liq bo'lgan ko'plab normativ hujjatlar loyihalari va boshqa narsalar bo'yicha bizda vazifalar bor, to'g'rimi? Yuridik bo'limda, yuridik ta'minlash bo'limimizda. Endi aynan mana shularni hammasini inobatga olgan holda mana yaqinda bizda katta prezidentimizni qarori qabul qilindi, to'g'rimi? 200-inchi sonli qaror. Shundan kelib chiqib o'zgartirishlar masalasida balki shu nimalarimizda qarorlarimizni takomillashtirish bo'yichami, boshqa qildirish bo'yichami ishlarni qay tartibda tashkillashtirish kerak bo'ladi? Sizni fikringiz, takliflaringiz. To'g'ri, bu yaqinda prezidentimizni 3 yil 2023 yilda chiqqan 200 sonli qaroriga asosan Oliy ta'lim fan va innovatsiya vazirligi tizimida ko'pgina o'sha reformasi jarayoni bo'yicha qaror qabul qilingan. Bu bo'yicha agentlikka ham bevosita to'xtalib alohida o'rin egallagan. Hozirda bu o'sha qaror bo'yicha agentlik faoliyatini tegishli bo'lgan normativ hujjatlar, bu 40 yaqin, ya'ni Vazirlar Mahkamasining qarori mavjud bo'lsa, bularga undan kelib chiqib va agentlik faoliyatini yana ham takomillashtirish bo'yicha chora tadbirlar yoki tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflarni berish lozim. Bu bo'yicha agar hamma boshqarma bo'limlaridan olgan holda buni yana ham takomillashtirib, aynan bu shartnomaviy huquqiy bo'ladimi, da'vo arizasi bo'ladimi yoki boshqa holatlar bo'ladimi, buni bevosita o'shanga o'zgartirish kiritgan holatda kelgusida yana ishlarni rejalashtirish, bajarish muddatini qisqarish yoki uni agentlikning faoliyatini to'g'ri yo'nalishga solishga imkoniyat yaratadi. Bu qisqa muddatda bo'lmaydi, no qancha 2 oy, 3 oy, balkim o'sha muddat ichida buni o'zgartirish kiritish imkoni mavjud bo'yicha. Tushunarli, rahmat. Komissiya a'zolarida savollar bo'lsa, marhamat. Agar ruxsat bersangiz, menda savol bor edi. Assalomu alaykum. Mana shu bo'limga o'tish niyatida ekansiz o'zi, hozir biz innovatsiya sohasida mana ishlaymiz, biz hammamiz. Mana shu sohada qanaqa qonun va qonunosti hujjatlari to'g'risida ma'lumotlaringiz bor? Asosiy shu sohada ishlagandan keyin asosan qanaqa qonun va qonunosti hujjatlari bilan ishlanadi to'g'risida ma'lumot bersangiz. Albatta, savolingiz o'rinli. Innovatsiya sohasida endi ishlashimiz, faoliyatimiz, mehnat faoliyatimiz davomida endi bu bo'yicha bevosita ko'p marta duch kelamiz, o'sha bo'yicha shug'ullanamiz. Innovatsion faoliyat sohasida bo'lsin yo boshqa faoliyat sohasida, biz avvalambor O'zbekistonni o'sha konstitutsiyasi, amaldagi qonuni va boshqa qonunlarga amal qilinadi. Bundan tashqari innovatsion faoliyat sohasida ikkita yirik qonunimiz bor: ilm fan va ilmiy faoliyat to'g'risida va innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonunlarimiz bor. Bizni o'sha yo'nalishimizni tartibga soladigan, yo'nalishimizni, faoliyatimizni belgilab beradigan asosiy qonunlar, shular desak to'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining qarorlari va Prezidentimiz farmonlari,
Mavjud. Masalan, Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 9 martdagi 133 sonli qarori bu ilm fan va innovatsion faoliyat sohasida ilmiy tadqiqot va innovatsion yo'nalishni takomillashtirish bo'yicha asosiy qarorlardan biri hisoblanadi. Bunda bizni asosiy faoliyatimizdan biri bo'lgan ilmiy tadqiqot, startap, tijoratlashtirishga tayyorlash loyihalarini o'sha moliyalashtirish to'g'risida nizom har biri bo'yicha alohida to'xtalib bu bo'yicha yo'nalish ya'ni alohida huquqiy asos sifatida berilgan. Xo'p, bundan tashqari biz faoliyatimizda faqat innovatsion faoliyat sohasida emas, bevosita fuqarolik kodeksi, fuqarolik protsessual kodeksi, iqtisodiy protsessual kodeks va boshqa qonun hujjatlari bo'yicha ham bevosita duch kelamiz. Bu boya aytganimdek shartnoma huquqiy faoliyat yoki da'vo, talabnoma yoki boshqa yo'nalishlarda bu kodekslar bilan hamohang, ya'ni birga o'sha talablardan kelib chiqib ishlashimizga to'g'ri keladi va bu bizani asosiy yo'nalishimizni tartib qiladigan, tartib soladigan qonunlardir. Tushunarli. Manda savol bor edi, ruxsat bersangiz. Marat Haydarovga, bilasiz ham tashkilotda jamoa shartnomasi ichki tartib qo'ydilar. Bu albatta shu yuridik ta'minlash bo'limini xodimlari, shu boshlig'ini bevosita tartib asosida bu asosiy kuchga ega bo'ladi. Masalan, buni amaliyotda ham ko'rganmiz. Yuridik ta'minlash bo'limi boshliqlari, shu xodimlari hujjatni noto'g'ri rasmiylashtirganda boshqa sudda yutqizish holatlari ko'p bo'lgan. Sudda yutqizish holatlari bo'lganda bu tartib ham bor. Bu jarayonda yuridik ta'minlash bo'lim boshlig'i yutqizganda shuni o'zida chora ko'rish kerak. Mana endi mana shu jihatdan savolim, agar tashkilotda mana shu xodim ichki tartib mehnat qoidalarini buzsa, bunda qanaqa tartibda huquqiy baho berib unga jazo choralarini ko'rish tartibi qanaqa bo'ladi ketma-ketligi? Bu juda ham muhimda tashkilot uchun. Savolingizni men tushunayotgan bo'lsam, adashmasam, bu intizomiy jazo turlari, intizomiy jazo turlari qanaqa tartibda jarayon haqida ketma-ketligi? Xo'p, yangi mehnat kodeksiga ko'ra o'sha intizomiy jazo turlari aniq belgilangan. Bunda intizomiy jazo turlari shu turdan iborat. Birinchisi hayfsan. Xodimning o'sha nojo'ya xatti-harakatlarini jazolash maqsadida hayfsan. Ikkinchisi 30% oylik shaqni kesib qolish, ya'ni ushlab qolish. Bu 50% ham o'sha qonunda belgilangan 50% ham bu ko'paytirish mumkin. Uchinchisi intizomiy jazo turi sifatida u bilan tuzilgan mehnat shartnomasini bekor qilish. Bu intizomiy jazo turi bo'yicha albatta ichki, ya'ni jamoa shartnomasi, mehnat ichki mehnat tartib qoidalari bo'yicha ham bunda belgilab o'tiladi. Buni kengaytiribroq agar mazmunda ma'lumot beradigan bo'lsak, hayfsan jazosini berish uchun albatta xodimni nojo'ya xatti-harakatini isbotlash zarur. Bunda agar unga nisbatan xizmat tekshiruvi bo'ladigan bo'lsa yoki uni nojo'ya xatti-harakat isbotlovchi faktlar bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha undan tushuntirish xati olish kerak. Birinchi, yoki agar unga xizmat tekshiruvi bo'ladigan bo'lsa, xizmat tekshiruvi yakunlangan kun bu unga nisbatan o'sha intizomiy qilmish aniqlangan kun bo'ladi. Va o'sha kunning o'zida unga tegishli chora sifatida tushuntirish xati olinadi. Agar xodim tushuntirish xatidan yozishdan bosh tortishi ham mumkin, bu intizomiy jazo qo'llashdan ozod qilmaydi. Bu agar bosh tortadigan bo'lsa, bunda unga nisbatan o'sha xolislar ishtirokida dalolatnoma tuziladi va bu dalolatnoma o'sha xizmat tekshiruvi yakuniga ko'ra ma'lumot bazasiga ilova qilinadi. Ikkinchisi, bu agar intizomiy jazo turi sifatida odatda amal qilishi, bu har qanday o'sha masalan mehnat shartnomasi bekor qilishdan boshqasi, bu masalan 1 yilgacha bo'lishi mumkin. Agar xodim o'sha intizomiy jazo turi unga qo'llanadigan bo'lsa, bunga ish beruvchi organ rahbari tomonidan o'rnatilgan tartibda buyruq chiqariladi. Buyruq unga tanishtirilmasa, u intizomiy jazo olgan hisoblanmaydi. Yangi qonun bo'yicha bu obligat, albatta
o'sha intizomiy jazo tortilayotgan xodim buyruq bilan tanishtirilishi shart. Intizomiy jazo qo'llanilgan xodimni o'sha amal qilish jazoni amal qilish muddati 1 yilgacha bo'ladi. Bunga agar xodimlar va jamoa kelishuviga ko'ra uni masalan bildirgi asosida uni unga belgilangan intizomiy jazoni 1 yildan oldin olib tashlash mumkin. Agar 1 yilgacha u jazo bo'yicha ya'ni intizomiy jazoni olib tashlash bo'yicha murojaat qilinmasa, o'sha 1 yil o'tgandan keyin u intizomiy jazo olmagan hisoblanadi va o'z-o'zidan to'g'ridan to'g'ri yechilib ketadi. Agar intizomiy jazo u 1 yil ichida to'liq agar muddatida o'tadigan bo'lsa, u unga nisbatan hech qanaqa buyruq chiqarilmaydi. Agar muddatidan oldin yechish kerak bo'lsa, agar bu bildirgi asosida uni xizmat faoliyatidagi ijobiy xislatlarni inobatga olib bildirgi beriladigan bo'lsa, unga bu bo'yicha ish beruvchini tegishli buyruq rasmiylashtirilishi kerak. Rahmat. Menda savol bor edi, o'zim faoliyatimdan kelib chiqib bermoqchi edim. Sizga hammamizga xabarimiz bor, hammamizga ma'lumki, 2022 yil 30-aprelda yangi mehnat kodeksi bo'yicha ish faoliyatimizni boryapmiz, kadrlar tuzilmasi bo'yicha. Mehnat shartnomasini bekor qilish asoslari haqida menga tushuntirib bersangiz. Yangi mehnat kodeksiga ko'ra bu hozir biroz asoslar kengaytirilgan. O'sha mehnat kodeksining 155-chi adashmasam 155-chi moddasiga ko'ra bir qancha asos bo'yicha mehnat shartnomasini bekor qilish mumkin. Birinchi asos bu taraflarning o'zaro kelishuvi. Ya'ni o'zaro kelishgan holat bekor qilinadi. Ikkinchisi bu xodim bilan ish beruvchi o'rtasida tuzilgan mehnat shartnomasining tugashi. Muddat tugaganligi sababli. Uchinchi bu xodimning o'zini roziligi bilan ishdan ya'ni o'zini talab bilan ishdan bo'shash to'g'risida yozgan murojaat. To'rtinchi ish beruvchining tashabbusi bilan xodim bilan mehnat shartnomasi bekor qilish. Xo'p, 5-chi asos bu ish beruvchi tomonidan o'sha masalan bizning faoliyatimizga ko'proq yaqinroq, masalan, agentlik, vazirlikning agentlik strukturasiga o'tgandan keyin o'sha tuzilma tarkibi tuzilma o'zgartirilishi va bu xodim tomonidan o'sha yangi struktura bo'yicha yangi tuzilma bilan yangi tashkil etilgan tashkilot bilan uni ishlashni rad qilishi. 6-chi bu xodimni o'sha yangi tashkilot agar joyi manzili o'zgaradigan bo'lsa, o'sha manzilga borib ishlashni rad qilishi. Va boshqa asoslar ham bo'lishi mumkin. Bu agar o'sha asoslardan tashqari mehnat kodeksida yana qo'shimcha agar bu bo'yicha yo'nalish, ya'ni qo'shimcha sabablar keltiriladigan bo'lsa, u asosda ham qo'llash mumkin. Sud jarayonida ishtirok etganman. Ko'proq da'vogar, javobgar, masalan, shartnoma huquqi faoliyat bo'yicha ko'proq fuqarolik sudi, bir necha marta iqtisodiy sudda ham ishtirok etganman. Yuridik bo'lim qaysi bo'lgan asosan bo'ladi? Yuridik bo'lim bu 27-33 sonli qarorimiz bor. O'sha qaror bo'yicha o'zini faoliyatini amalga oshiradi. Shuningdek, ushbu qarorni ijrosini, ya'ni ta'minlash uchun 252 sonli qaror qabul qilingan. Bu qaror bo'yicha yuridik bo'lim xizmat xodimlarining faoliyati, faoliyat olib borishi, ilmiy daraja berilishi, mukofotlanishi va boshqa holatlar yoritib berilgan. Savollar yo'qmi boshqa hurmatli komissiya a'zolari? Yo'q, savolimiz tugadi. Savollar bo'lmasa, rahmat sizga, bozorimiz sog' bo'ling. Rahmat. Keyingi nomzod taklif qilinglar. Yurdas, yuridik bo'lim boshlig'i lavozimiga o'z nomzodini topshirgan va testdan ijobiy baho olgan. Marhamat, Yurdas.
Amcalık Firdavs Kırgan'dı. Ha, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Gerçekten siz. Rahmet. Firdavs, sizge hem kuddu şu, bundan aldığınızı namzat gibi birliğine asasi savallar. Yani biz içki tizimde hemen arasından haberiz var. Şimdi sizden yani inovasyonuma, bunun tartıbı başkasını sorup götürüşe ihtiyacı yok. Lekin bende asasi bir payda böyle diyen mesele. Bizde asasi funksiyamızdan kip çıkıp, oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot muassasalari bilan shartnomalar tuzamiz, to'g'rimi? O'sha shartnomalarni yangilash bo'yicha, shartnomalarni yanada takomillashtirish bo'yicha nima takliflaringiz bor? Shartnomalarni, endi shartnomalar tuzilayotgan shartnoma birinchidan u nimaga predmet nimaga yo'naltirilishi shuni aniqlab olish kerak. Agar subyektga bo'lsa, subyekt bo'yicha taklif berishi mumkin. Agar bu unaqa yuridik shaxsga yo'naltirilgan bo'lsa yuridik shaxs bo'yicha alohida, ya'ni aytmoqchi bo'lganim bu nimaga yo'naltirilganiga bog'liqda. Masalan, yangi mehnat kodeksi qabul qilingandan keyin o'zgarish, masalan, nima yangilik o'zgarish bo'lgan degan savol tug'iladi. Misol uchun, mana agar rahbar yoki rahbar o'rinbosari bo'sh buxgalter, agar ishdan ketmoqchi bo'lsa rahbar o'rinbosari 2 oy oldin ogohlantirish berish kerak. Agar bo'sh buxgalter bo'lsa 1 oy oldin. Aytmoqchi bo'lganim, yangi mehnat kodeksida berilgan o'sha nima deydi yangiliklarni, ya'ni yangi qabul qilish kerak bo'lgan jarayonlarni birinchi navbatda o'sha shartnomalarga olib kirish kerak deb o'ylayman. Chunki shuningdek yangi mehnat kodeksida o'sha ish beruvchi tomonidan o'sha ishchilarga kafolatlar oshirilganda, masalan, agar ogohlantirishdan keyin o'sha 2 oy oldin agar ishdan bo'shatmoqchi bo'lsa, ish beruvchini tashabbusi bilan bo'shatmoqchi bo'lsa, masalan, ish beruvchi o'zini xodimini bo'shatmoqchi bo'lsa, 2 oy oldin 2 oy oldin xabardor qiladi, 14 kun oldin xabardor qiladiyu, agar beruvchi bo'lsa, agar o'zi bo'shatmoqchi bo'lsa, 2 oy oldin xabardor qiladi, shuningdek unga 1 oylik kompensatsiya to'laydi. Agar ish o'rni topolmasa, 2-oy uchun ham kompensatsiya to'laydi. Agar 3-oy ham to'lolmasa, 3-oy uchun ham to'laydi. Sababi bunda u birjadan anaqa olib keladi, tasdiqlovchi hujjat olib keladi. Agar o'rtacha ish haqqi, haqiqatda o'rtacha ish haqqi to'lanadigan maosh topolmasa, unga 3-oy kompensatsiyasi ham, misol uchun, agentlik yoki vazirlik hisobidan to'lab berilishi kerak. Shunda mehnat kodeksi asosida ishlangan bo'ladi. Shunda yana bitta masala bor. Biz bitta narsani ajratib olishimiz kerak. Mehnat kodeksi bor, davlat fuqarolik xizmat to'g'risidagi qonun bor. Xo'p, buni qanday qo'llaymiz? Chunki mana xabaringiz bor, o'zingiz ham o'sha davlat 22-yilda 8 noyabrda bu masalalar, ha, albatta hammasi yaxshi, juda ham to'g'ri aytyapsiz. Bunga hech qanday e'tirozimiz yo'q, lekin biz o'zimizni faoliyatimiz asosiy yo'nalishlardan kelib chiqib, bu mehnat shartnomasi, mehnat huquqiy munosabatlarimiz bizga asosiy kerak bo'ladigan o'sha oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot muassasalari bilan tuziladigan shartnoma nuqtai nazaridan aytyapman. Men savolni bo'lmasa yana qaytadan o'qildiraman. Bugungi kundagi tuziladigan shartnomalarimizni takomillashtirishga ehtiyoj bormi? Agar bo'lsa, aynan nimada o'sha shartnomalarda? Chunki juda ham yaxshi xabaringiz bor, oxirgi paytlar juda ham ko'p holatlar bo'lyapti. Biz o'sha shartnomadagi shartnomaviy shartlarni bajarmaganligining orqasidan ko'plab loyihalar bilan uni shartnomani bir tomonlama to'xtatishga yo boshqa narsalar qilishga majbur bo'lyapmiz. Nima masalamiz bor? Nima narsa noto'g'ri qilyapmizki bizda yuridik tomonidan shu narsalarni nimasini kamaytirishga? Agar shunaqa holatga ehtiyoj bo'lsa, bitta taklif berishim mumkin. Endi bu o'rinlimi, o'rinsizmi, buni o'zingiz hal qilasiz. Mana misol uchun, bizda ko'pincha shartnoma tuzayotgan paytda biz ko'pincha grant ajratamizda, ya'ni qaytarish shartini qaytarmaslik sharti bilan, to'g'rimi? Agar lekin bu holda biz bitta narsani inobatga olmaymiz, ko'pincha shartnomani u to'liq lozim darajada bajardi biladimi? Lozim darajada bajargandan keyin biz o'sha ajratilgan mablag'imizni, misol uchun, qaytarish uchun sudga da'vo arizasi kiritmaymiz, misol uchun, iqtisodiy tumanlar sudiga. Lekin u bajarolmasa-chi degan masala doim global masala bo'lib qoladi. O'shanda men o'ylardim, loyihachilarga mablag' ajratayotgan payt iloji bo'lsa, endi bu qay darajada qanaqa bo'ladi, buni bir muhokama qilish kerak. Iloji bo'lsa kafolat sifatida o'sha qanaqadir bir garov, agar shartnomadagi ko'rsatilgan narsalarni lozim darajada bajarmasa, biz qaytarib olish uchun, masalan, qaytarish deganda sudga da'vo arizasi kiritdingiz, u summa qaytib keldi degani emas. Chunki MCJ bankrot bo'lgan bo'lishi mumkin, yoki uni o'sha nima deydi to'lovga qobiliyatsiz degan qaror chiqarsa bo'ldi, 1 milliard so'm uxladi degan, ya'ni qo'pol qilib aytsa ko'rsatildi, qaytarib bo'lmaydi degan. Buning uchun men o'ylayman,
garov narsasini kiritib qo'yish kerak deb o'ylayman. Agar imkoni bo'lsa, masalan, bizga 10 ta proyekt bo'lsa, deylik 5 tasi istiqbolli. 5 ta istiqbollidan 2 tasi masalan garovga, masalan, agar lozim darajada bajara olmayman deb aytsa, garovga mana bu narsani qo'yaman desa, bu biz uchun qanaqadir bir anaqa bo'lardi-da. Strahovka bo'lardi, ya'ni sug'urta bo'lardi deb o'ylayman. Buni masalasini ko'rib chiqish kerak. Endi taklifim shunaqa. Taklif so'rasam. Yaxshi, tushunarli. Qolganlarda nima savollar bor? Marhamat. Bor savollar. Firdavs, mana o'qishning sifatida hozirgi yangi mehnat kodeksi bo'yicha vaqtinchalik mehnatga qobiliyatsizlik davrida ish stajidan qat'iy nazar qaysi xodimlarga 100% haq to'lanadi? Qaysi turdagi xodimlarga? Qaysi turdagi xodimlarga ish huquqidan agar ish stajidan qat'iy nazar imtiyoz bo'lsa 3 oygacha to'lmagan bolasi bo'lganlarga, keyin birinchi guruh, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarga, keyin yolg'iz agar tarbiyalovchi farzandini yolg'iz tarbiyalovchi ona bo'lsa yo anaqa bo'lsa yoki homilador ayollarga berilishi kerak. Keyin yana kimga berilishi mumkin? Chernobil. Shuningdek ana bu urush faxriylari bo'lishi mumkin agar ular qolgan bo'lsa, Chernobilda qatnashgan, aziyat chekkanlar bo'lishi mumkin yoki afg'on urushi ishtirokchilari anaqalar bo'lishi mumkin. Mana ya'ni ikkinchi o'rinda yuqorida o'zim aytib o'tdim, 4 kun oldin ogohlantirish bosh kitobchiga nima uchun alohida 1 oy muddat berilgan? Nega bu lavozimga alohida 1 oy muddat berilgan? Yo'q, chunki agar u o'zini tashabbusi bilan bo'lsa, agar 1 oy, mana agar o'zini tashabbusi bilan bo'lsa, bosh hisobchi 1 oy, rahbar o'rinbosar 2 oy. Nega bu lavozimlarga 1 oy ko'p? Men oddiy xodimlarga o'xshagan 14 kun emas. Nega bosh hisobchiga 1 oy etib belgilangan? Bosh hisobchiga 1 oy, menimcha, bilmadim endi buni aniq anaqasini bilaman, lekin aytish mumkinki, o'sha kerakli mutaxassisni topish, kadrni topish uchun menimcha 14 kun yoki 15 kun kamlik qilsa kerak deb o'ylayman. Shu sababli 1 oy oldin, chunki yana 1 oy oldin yana bitta narsasi bor, chunki bosh hisobchi topshiradigan narsalar borda, misol uchun u tegishli tartibda yakunlash kerak bo'lgan vazifalar bor, ularni qilib ketmasdan turib boshqa kishiga yuklab ketish ham qanaqadir bir yuridik jihatdan xato bo'ladimi deb o'ylayman, chunki o'zi boshlagan shu narsani oxiriga o'zi yetkazish kerak. Masalan, qaysidir hujjatni yarmigacha olib borgan, mas'uliyatni qabul qilib 14 kundan keyin chiqib ketaman desa, u xato bo'ladi, chunki shunga qarab topshiriq ham shunga qarab beriladi deb o'ylayman. Misol uchun agar yuridik bo'limdan birinchidan yuridik bo'limdagi yuzaga kelayotgan birinchi navbatda muammolarni ajratib bo'lish kerak. Yuridik bo'limda man yuridik bo'limni faoliyati bilan uncha tanish emasman, chunki agentlik yuridik bo'lim aynan nima ish qilayotganidan uncha xabarim yo'q. Birinchidan muammolarni ajratib bo'lish kerak, ikkinchidan bu muammolar bo'yicha rahbarga bildirib kiritish kerak, rahbarga o'sha muammolardan kelib chiqib taklif berish kerak va rahbar o'sha qaysi takliflarni o'sha ma'qul deb topsa, o'sha bo'yicha harakat qilish kerak deb o'ylayman. Avvalambor muammolarni bilib olish kerak, chunki muammolarni bilmasdan oldin taklif berib bo'lmaydi. Birinchi navbatda men o'ylayman, o'sha xodimlarni huquqiy ongini oshirish bo'yicha chorata anaqa ma'rifat, o'sha targ'ibot dasturlarini ko'paytirish kerak. Keyin yuridik bo'lim boshlig'i faqat bitta o'zini ishidan tashqari mana startap, keyin bu tijoratlashtirish bo'yicha o'sha MCJ bo'ladimi yoki loyiha rahbari bo'ladi, ular bilan uchrashib, ularga o'sha huquqiy javobgarlik masalasini tushuntirib berish kerak deb o'ylayman. Chunki bizda, man e'tibor beraman, bu narsa bo'yicha o'sha qanaqadir huquqiy tushuntirish berilmaydi, chunki ko'pincha hamma o'ylaydiki, davlat pulini olganimdan keyin bo'ldi, bu pul maniki, hammasini asosli qilib oldim, uni qaytarish mas'uliyatini singdirish kerak deb o'ylayman. Yuridik bo'lim qaysi qarorga asosan ish faoliyatini boradi? Yuridik bo'lim qaysi qarorga asosan ish faoliyatini olib boradi? Yuridik bo'lim boshlig'i o'sha
Yuridik bo'lim qaysi qarorga asosan asosiy qaror bo'ldi? Oletni olib borish to'g'risida qarorlar. Lavozimni tayinlash tartiblari bu yerda yuridik bo'lim darajalar berish, kelishish, darajalar berish, ularga yuklatilgan vazifalar, ularning javobgarligi, o'sha qarorda aks etirilgan ularning huquqlari nimalardan iborat ekanligi. Ya to'g'risini aytsam, bu bo'yicha anaqa ega emasman, to'g'risi ma'lumot ega emasman. Tushunarli. Rahmat kattakon. Rahmat. Komissiya a'zolari tomonidan berilgan savollarga e'tiborsiz. Yo'q, yo'q, hech qanaqa e'tiroz yo'q. Hammaga rahmat demoqchiman. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Javob berdingiz. Yuridik bo'lim va bo'sh vaqtli joyga nomzodlarimiz so'zlarini savollarga javob berib bo'lishdi. Endi ruxsat bilan Davlat ilmiy dasturlarini shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi tashkilotini e'lon qilganmiz va 2 nafar nomzodimiz kecha test bosqichiga kelish kerak edi. 2 nafari kelib topshirishgan. Ulardan boshlasak. Mustafa. Qaysi lavozimga? Mustafa Mahsud, Davlat ilmiy dasturlari shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi boshlig'i lavozimiga nomzodini topshirganlar va test topshirib, testdan muvaffaqiyatli ijobiy o'tganlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshi eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Bo'lmasa nomzodimizga birinchi savol. Birinchi navbatda bizda tashkilotimiz haqida, aynan nima vazifalar bilan shug'ullanamiz, keyin bizda asosiy yo'nalishlarimiz bo'yicha qanaqa tushunchalarga egasiz, shu haqida qisqa lo'nda aniq qilib javob bersangiz, marhamat. Demak, o'sha innovatsion rivojlanish agentligi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 269-chi sonli ma'muriy islohotlar bilan bog'liq farmon asosida tashkil etilgan hisoblanadi. Demak, asosiy faoliyat yo'nalishlari shu innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash, startaplar, bundan tashqari o'sha ilmiy g'oyalar hamda ilmiy davlat dasturlari bilan bog'liq faoliyatni o'sha muvofiqlashtirish, ustidan o'sha demak nazoratni, ya'ni monitoringni olib borish faoliyat, bundan tashqari o'sha texnoparklar, ilmiy innovatsion ishlanmalarni demak qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish faoliyatini demak nazoratini hamda o'sha qo'llab-quvvatlash faoliyatini olib boradi. Tushunarli. Yuqoridagi fikrlardan kelib chiqqan holda, demak bizda innovatsion rivojlanish agentligida siz nomzodlik qiladigan boshqarma bor. Ushbu boshqarmani asosiy vazifalari, asosiy yo'nalishlari, umuman qilinadigan ishlarni tashkillashtirish bo'yicha qanaqa tushunchaga egasiz? Shu haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Demak, o'sha davlat ilmiy dasturlarini bo'yicha faoliyat yuritadigan boshqarma, demak o'sha davlat ilmiy dasturlarini bo'yicha, demak o'sha umumlashgan hududlardan kelib tushgan, undan tashqari mahalliy davlat hokimiyatlari hokimiyat organlari tomonidan beriladigan takliflar, undan tashqari o'sha loyihalar monitoringlari bo'yicha umumlashgan xulosalarni qabul qiladi, ularni demak o'sha umumlashgan takliflarini yuqori turuvchi organlarga taqdim etish faoliyati bilan shug'ullanadi. Bundan tashqari o'sha normativ huquqiy bazani, ya'ni innovatsion ishlanmalarni rag'batlantirish va undan tashqari innovatsion qobiliyatga ega bo'lgan yoshlarni rag'batlantirish bo'yicha normativ huquqiy bazaga ham qonunchilikka takliflar ishlab chiqish faoliyati bilan shug'ullanadi. Bundan tashqari o'sha davlat ilmiy dasturlari va o'sha normativ huquqiy hujjatlar, ya'ni qonunchilikda belgilangan prezident farmon, prezident qarori hamda farmonlari va Vazirlar Mahkamasi qarorlarini ijrosini bo'yicha monitoringni amalga oshiradi. Juda ham yaxshi. Hozir mana umumiy tushunchaga kelganingizni ko'rib oldik. Bu yaxshi nimani bildiradi? Endi sizga bo'lmasa sal aniqroq masalalarga o'taman. Bizning to'g'risi agentligimiz asosiy yo'nalishlardan biri va asosiy boshqarmalardan biri hisoblanadi. Ushbu boshqarma
Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, boshqarmani nomidan ham e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yoqda faqatgina monitoring bilan shug'ullanmaydi. Demak, o'sha ilmiy loyihalarni shakllantirish masalalari bilan shug'ullanadi. Birinchi navbatda bu qaysi normativ huquqiy hujjat asosida tashkillashtiriladi? Shu tanlovlar, bu birinchisi bo'lsa, ikkinchi navbatda davlat buyurtmasi degan tushuncha bor. Shu haqida bir fikr bildirsangiz, marhamat. Demak, faoliyatni asosiy yo'nalishlariga oid qonunchilik haqida to'xtaladigan bo'lsak, demak, O'zbekiston Respublikasi qonuni bor, innovatsion faoliyatni amalga oshirish to'g'risida adashmasam. Bundan tashqari, 2022-2026 yillarda innovatsion rivojlanishni strategiyasini tasdiqlash to'g'risida prezident farmoni va adashmasam 222 sonli o'sha innovatsion ishlanmalar bilan ishlovchi yoshlarni qo'llab-quvvatlash to'g'risida Vazirlar Mahkamasi qarori, undan tashqari 545 sonli Vazirlar Mahkamasi qarorlari mavjud. O'sha asosiy faoliyat yo'nalishlari bo'yicha. Xo'p, demak, o'sha akademik harakatchanlik dasturini amalga oshirish borada keyin yana nima borada? Keyin kechirasiz, savolingiz ikkinchi qismini aytib tursangiz, shu bo'yicha. Davlat buyurtmasi haqida edi. Davlat buyurtmasi. Ha, davlat buyurtmasi demak, o'sha davlat ilmiy dasturlari, bundan tashqari boshqa dasturlar bo'yicha o'sha davlat buyurtmasi har yili tasdiqlanadigan, o'sha senat tomonidan tasdiqlanadigan davlat byudjeti mablag'laridan kelib chiqqan holatda shakllantiriladigan davlat buyurtmasi hisoblanadi. Bunga demak, o'sha tegishli vazirliklar va tashkilotlardan olingan tegishli o'sha demak qiymatdagi yoki hajmdagi buyurtmalar yoki masalan bo'lajak olim dasturi bo'yicha, bundan tashqari o'sha akademik harakatchilik dasturi bo'yicha demak innovatsion ishlanmalar ishlab chiqish bo'yicha yoki tasdiqlanadigan demak buyurtmalar hisoblanadi yoki qandaydir o'sha ilmiy ishlar bo'yicha bajarilgan ishlarni ham davlat buyurtmasi asosida moliyalashtirish ishlari ham amalga oshirish mumkin. Tushunarli. Keyingi savol loyihalar haqida. Loyihalarni qanaqa turlari bor? Ular bir-biri bilan nimasi bilan farqlanadi? Qanaqa tushunchalarga egasiz? Adashmasam jarayon loyihalari bor edi. Marketing loyihalari bor. Bundan tashqari o'sha ta'lim yo'nalishida amalga oshirish mumkin bo'lgan loyihalar, ya'ni umumiy qilib aytadigan bo'lsak, o'sha startaplar yoki innovatsion ishlanmalar deb aytishimiz mumkin. Demak, bu jarayon loyihalar haqida bu demak o'sha qanaqadir jarayonda ishlatilishi mumkin yoki o'sha jarayonni soddalashtirilgan tartibda amalga oshirish imkoniyatini beruvchi innovatsion loyihalar hisoblanishi mumkin. Bundan tashqari o'sha marketing bo'lsa, bu demak o'sha savdo sotiqda, bundan tashqari odamlar bilan o'sha moliyaviy muomalalar amalga oshirishda qandaydir o'ziga xos yechimlarni amalga oshirish bo'yicha bo'lishi mumkin. Ta'lim bo'yicha innovatsiyalar esa bu o'sha soddalashtirilgan ta'lim, ya'ni o'quvchilarga, yoshlarga bilimni soddalashtirilgan tartibda berish imkoniyatidan amalga oshiriladigan loyihalar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari o'sha muddatiga ko'ra bu loyihalar o'rta muddatli hamda uzoq muddatli boshqa narsa aytyapsiz. Yo'q, hozir как раз shuni so'ramoqchi edim. O'zi loyihani yo'nalishi, qaysi yo'nalishda loyiha ekanligi va loyiha turi haqida tushuncha bering. Nima farqi bor o'zi bir-biridan? Loyiha nimasi? Loyiha yo'nalish haqida siz hozir gapirdingiz ko'proq. Masalan, bu ta'limda bo'lsa bitta yo'nalish, marketingda bo'lsa ikkinchi yo'nalish, mayli, men yordam beraman. Endi loyiha turi haqida bir fikr bildiring. Qanaqa loyihani turlari bor? Ular nima o'zi nima birdan nimasi bilan farq qiladi bir-biridan? Ilmiy ham texnik loyihalar. Yo'q, bilmasangiz bilmayman deb aytyapman. Gaplaringiz chalkashlik chiqyapti. Hurmatli komissiya a'zolari, kimda savol bo'lsa yana marhamat. Manda savol bor edi. Gaplaringiz chalkashlik bor yo hayajon bo'lsayaptimi? Ilmiy darajangiz bor? Magistraturani bitirganman va hozir ilmiy ish bo'yicha PhD bo'yicha izlanish olib boraman.
Tatko tol var. Qayerga tatkochsiz? Yuridik universitet. Qaysi fan yo'nalishi bo'yicha? Manki intellektual mulk yo'nalishi. Intellektual mulk yo'nalishi. Siz da'vogarlik qilayotgan bu lavozimga malaka talabida ilmiy daraja bo'lishi kerak. Mayli, shunday bo'lsa ham savol beramiz. Maqsadli loyiha. Maqsadli loyiha haqida bilasizmi? Tushunchangiz bormi? U nimasi bilan farq qiladi an'anaviy loyihalardan? Nega uni maqsadli loyiha deb ataladi? Maqsadli loyihani shakllantirish, umuman jarayonlar haqida xabarsiz bormi? Umuman o'zi asosiy faoliyatim adliyada bo'lganim uchun bu faoliyat bilan to'g'ridan to'g'ri juda yaqindan tanish emasman. Faqat umumiy tushunchalarim borda. Hozir masalan maqsadli loyiha deganimiz ma'lum bir maqsadni amalga oshirish uchun adashmasam shu 1 yil 2 yil ichida amalga oshirish kerak. Agar tushunchangiz yo'qgan. Necha yildan buyon topib qo'yibsiz? Universitetga shu yil boshlandim. Shu yil hali innani o'zi magistratura. Qaysi darajadagi sertifikat bilan topshirdingiz? B1. B1. Manda savol yo'q. Savol berib ko'ray sizga. Masalan, ilmiy tadqiqot qilgan bo'lsa, ularni amaliy, fundamental, innovatsion va tajriba konstruktorlik turidagi loyihalar to'g'risida ma'lumot bera olasizmi? Amaliy ilmiy tadqiqot loyihasi nima? Innovatsion, fundamental tadqiqot loyihasi. Ilmiy loyiha adashmasam bu ilmiy yo'nalish bo'yicha amaliy. Yo'q, aynan shu 4 ta yo'nalish aytdim sizga. 3 tasi to'g'risida ayting bizga. Amaliy, innovatsion, fundamental ilmiy tadqiqot loyihalari to'g'risida bizga ta'lim qilib bering. Yo'q, bo'yicha bilmayman. Bilmaymiz. Hozir bilib aytganimdan boshqa narsa. O'zingiz tadqiqotchi ekansiz, lekin bu narsalarni o'qib qo'yganiz o'z uchun qo'ydi. Mana tadqiqot jarayonimizda tadqiqotchi bo'lgan faoliyatingizda sizga qo'l keladi bu narsalarni bilganingizda. Masalan, bilsangiz loyiha topshiriq shakllantirib tadqiqotingiz doirasida yoki loyihangiz tadqiqotingizga masalada foyda qiladi albatta. Masalan, kelgusi faoliyatingizda o'qib o'rganib qo'ysangiz yaxshi bu narsalarni. Ilmiy darajaga ega bo'lganingizda ham boshqa tadqiqotchi bo'lgandan keyin bunaqa ilmiy faoliyat qo'yi terminlarni masalan bilish kerakda. Olim bo'lgandan keyin shunga mos bo'lib ammo faoliyatdan xabardor bo'lib turish kerak. Rahmat. Olimjon Aldiyonovich, savollar yo'q komissiya a'zolariga. Tugadi. Tushunarli. Nomzodimizga rahmat deymiz bo'lmasa javoblarimiz yana alohida xabarni beramiz. Komissiya a'zolari tomonidan berilgan savollarga e'tirozingiz bormi? E'tirozim yo'q. Rahmat, katta rahmat. Javoblarni yuboramiz. Marhamat, marhamat. Keyingi nomzodimiz aynan shu davlat ilmiy dasturlarni shakllantirish va monitoring qilish boshqarmasi boshlig'i lavozimiga topshirgan nomzodimiz. Ular test bosqichidan ijobiy o'tdi. Bu qisqa jarayonga yetib kelganlar. Marhamat, Qahhor Qodirbek. O'tirib olsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Nomzodimiz eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Demak, nomzodimizga men birinchi savolni bermoqchiman. Bizni qanaqa tashkilot ekanligimizni, nimalar bilan shug'ullanamiz haqida tushunchangiz bormi? O'zi qanaqangi vazifalarimizda hozir mana siz keladigan undan qanaqa tushunchalaringiz bor? Shularni bir qisqacha ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari, hurmatli Olimjon Jonovich. Savolingiz uchun rahmat. Yuqorida aytib o'tgan savolingizda mana bizni mamlakatimizda aynan ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatni rivojlantirishning normativ huquqiy bazasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining adashmasam 133-sonli qarori 2021 yil
9 mart kuni qabul qilingan edi. Mana shu qarorga asosan aynan ilmiy tadqiqot ishlanmalariga davlat buyurtmasi to'g'risidagi nizom qabul qilindi. Birinchi ilovasi bilan va mana shu ilovasida aynan shu tadqiqot loyihalari bo'yicha tahlilni amalga oshirish mexanizmi bo'yicha bir qator ko'rsatmalar berilgan. Bunda fundamental tadqiqot loyihalari bo'yicha aynan tabiat, jamiyat hamda insonning tuzilishi, shakllanishi va rivojlanishiga oid bo'lgan asosiy qonuniyatlar to'g'risidagi yangi bilimlarni, shuningdek ularning o'zaro bog'liqligi va muayyan faoliyat natijasiga yo'naltirilgan obyektni o'rganishga yo'naltirilgan nazariy yoki aynan tajriba o'tkazishga qaratilgan tadqiqotlar bu fundamental tadqiqot sifatida va uni davriyligi aynan mana shu qarorni nizomi bilan fundamental tadqiqotlarda 5 yil davrgacha bo'lishi mumkinligi va uni ilmiy rahbari aynan ilmiy darajaga ega bo'lgan xodim bo'lishi nuqtai nazaridan bir qator parametrlar belgilangan. Amaliy loyihalarda esa Olimjon Jonovich bu amaliy ahamiyatga ega bo'lgan va amaliy maqsadlarga erishish hamda aniq vazifalarni hal etish bo'yicha mamlakatimizda aynan shu sohani muvofiqlashtirish borasida loyihalarni muvofiqlashtirish ko'zda tutilgan, amaliy ahamiyatga ega bo'lgan, undan aniq masalalar ko'rsatilgan va innovatsion loyihada esa amaliy loyihani davriyligi 3 yil muddatda ko'rsatilgan va unda ham ilmiy rahbarni ilmiy darajaga ega bo'lishi ko'rsatilib, innovatsion loyihada esa aynan amalga oshirish muddati, infratuzilmasi, uni aynan to'liq jamoasi, moliyalashtirish manbai aynan mana shu hajmga ega bo'lgan, aynan ishlab chiqarishga yo'naltiriladigan loyihalar bu innovatsion loyihalar sifatida qaratilishi mana shu Vazirlar Mahkamasi qarorida to'liq o'z ifodasini aks etgan. Rahmat, sog' bo'ling. To'g'risini aytadigan bo'lsam, anchagina yaxshi tushunchaga ega ekansiz. To'g'risi, men endi umumiy birano bo'ladimi deb o'ylagan edim. Loyihalar turlari, yo'nalishlari bo'yicha aniq masalalar aytyapsiz. Endi shulardan kelib chiqadigan bo'lsak, men bu yerda boshqacha bir savolni bermoqchi edimki, deylik mana shu bildirilgan shu siz nomzodlik qiladigan lavozimga ishonch bildiriladigan bo'lsa, ishlarni qanaqa tashkillashtirgan bo'lardingiz? Rahmat, Olimjon Jonovich. Avvalambor endi ilmiy faoliyat, innovatsion faoliyatni tashkil etish bo'yicha bir necha yillardan beri mana shu sohada ilmiy faoliyat bilan o'zimizdan shug'ullanib kelyapmiz. Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar, ushbu sohada erishilayotgan natijalar va kamchiliklarni bir qator tushunchalarga egamiz. Bu sohada agar ishonch bildiriladigan bo'lsa, Olimjon Jonovich albatta bu ishonchni oqlashga harakat qilib, ma'lum bir takliflarim bor edi shu sohani rivojlantirishga qaratilgan, chunki innovatsion rivojlanish agentligini faoliyati bilan yaqindan tanishman. Ushbu sohani yanada rivojlantirish bo'yicha boshqarma faoliyatini takomillashtirishni raqamlashtirish sohasiga qaratib, mana shu faoliyatni kelgusida yana takomillashtirish, aynan mana shu ilmiy davlat ilmiy loyihalarini muvofiqlashtirish jarayonida mana shu davlat ilmiy dasturlar doirasida bir taklifim bor edi. Olimjon Jonovich, bu bo'yicha endi o'zingiz ham chuqur tushunchaga egasiz, aynan mana shu loyihalarda menejer lavozimini past etish bo'yicha bir taklif bor edi, chunki mana shu hududlarda jarayonlarda olimlar o'zini sohasini mutaxassis sifatida bir qator ishlarni tashkil etadi, lekin aynan texnik jihatdan mana shu sohani muvofiqlashtirish jarayonida loyiha bilan bog'liq bo'lgan ishlarni amalga oshirishda ularda ma'lum bir ko'nikma yetishmasligiga nuqtai nazardan aksariyat hollarda shogirdlar bilan ishlash nuqtai nazaridan masalalar ko'riladi va aynan mana shu loyihadagi smetalarni tashkil etishda ularda bilimini, malakasini, ko'nikmasini kelgusida yanada oshirishga xizmat qiladi va bu bo'yicha muntazam ravishda o'sha boshqaruv bilan hamkorlikda seminar treninglarni tashkil etamiz. Uchinchisi, Olimjon Jonovich, bu o'zimni bu yerda hayotda faoliyat davomidagi tajribamdan kelib chiqib bitta taklif bor edi. Yana bir aynan ilmiy tashkilotlarni faoliyat natijasi bo'yicha milliy reyting tizimi mavjud. Bu aynan milliy reyting tizimini adashmasam shu boshqarma muvofiqlashtiradi. Mana shu sohada agentligimizda shu boshqarmani faoliyatini takomillashtirish kerak bo'ladi, chunki mana oldinda oliy ta'lim muassasalarida aynan respublika darajasidagi hududlardagi oliy ta'lim muassasalarini milliy reytingini ta'lim sifati
nazorat qilish inspeksiyasi moslashtiradigan bo'lsa, oldi indi tashkilotlarda shu bizni mana shu boshqarma agentlik boshqarmasi. Lekin bu jarayonda biz o'zimiz ham mana shu institutda direktor o'rinbosari sifatida faoliyatimiz davomida hujjatlarni topshirdik. Bir 4-5 marotaba bu haligi tanqid emas, bas taklif sifatida aytyapman. Faoliyatda inson omili bu yerda kuchli. Va mana shu loyihalarda ayrim parametrlarda qanday ma'lumot olish qiyin bo'ladigan bo'lsa, bu boshqarmada mana shu sohani muvofiqlashtirgan kamchiliklar mavjud. Shu kamchiliklarni bir taklif bo'lardi, albatta bir qandaydir platforma orqali tashkil etib, mana shu respublika darajasidagi ilmiy tashkilotlarni reyting bilan bog'liq bo'lgan har bitta baholash mezonlaridan kelib chiqadigan hujjatlarni platformaga onlayn tarzda yuklab, bu narsani onlayn ko'rsatish imkoniyatini bir boshqarma misolida, bu agentlik misolida tashkil etish bo'yicha maqsadga muvofiqligini bir taklif qilmoqchi edim. Bir prosta tajriba sifatida biz oldingi ishlagan tashkilotlarimizda bir Univer tizimi bo'yicha aynan platforma yaratgandik, Olimjon Jonovich va professor o'qituvchilarni, ilmiy xodimlarni o'z ilmiy faoliyati davomidagi erishgan natijalarini muntazam ravishda kunlik, haftalik, oylik va choraklik nuqtai nazaridan kim qanday natijaga erishdi, shuni o'zi PDF shaklida ishlanmasini to'liq platformaga o'zi yuklaydi, o'zini maxsus kodi bor, loginlari bor va bu narsa mana shu rahbar xodimlar o'rtasida ushbu jarayonni bitta knopka bilan monitoringini yuritishni imkoniyatini beradi. Biz xohlagan paytimiz mana shu platforma orqali mana shu respublikada qaysi ilmiy tashkilot bo'lsa o'sha yerga yuklangan hujjatlarni kamchiligini boshqasini ko'rish imkoniyatini bilamiz. Chunki biz o'zimiz 5 marta ham bog'landim, to'g'riga savolga javob ololmadim. Qaysi parametr bo'yicha berilgan hujjatlarda kamchilik mavjud bo'lsa, balki texnik tomondan, balki muhrida, boshqasida yoki bir qanday texnik tomondan o'sha taqdim etishda kamchiliklar bor bo'lsa, shuni yangilaymiz deydigan bir taklifimiz bor edi, lekin shu jarayonda biz juda qiynaldik. Endi biz qiynaldik degani bu respublika darajasidagi institutlarni bir qator rahbarlari o'rtasida ham shunday tushunmovchiliklar bor. Mana bu yerda ham uchinchi mana shu bizning taklifimiz, mana shu sohada bitta platformani yerda takomillashtirib, tashkil etib, boshqarmada bir qator mana shunday mavjud bo'lgan endi kamchiliklarimizni ularni bartaraf etish misolida bir takomillashtirish taklifim bor edi. Tushunarli. Rahmat takliflar uchun. Qolgan komissiya a'zolarida savollar bo'lsa, marhamat. Menda savol bor edi. Men hozir siz nomzodlik qilayotgan lavozimda malaka talabida ilmiy daraja bo'lishi kerak. İlmi derece bilish kerak. Bu birinchi savol, ilmi darajangiz haqida, qachon, qayerda, qaysi yo'nalishda ishlay olgansiz, vaqtlari. Ikkinchi savolim, mana shu kungacha mana palabotomaga kelib turdingiz, ilmi innovatsion faoliyatda oliy ta'lim muassasasi ilmi tashkilotda muvofiqlashtirib turgan ekansiz. Mana akademik harakatchanlik dasturi umuman mana shu faoliyatda akademik harakatchanlik dasturi nima maqsadda tashkil etilgan? Uni natijasida nimaga erishiladi? Nima beradi o'zi akademik harakatchanlik dasturini? Bu bo'yicha alohida tanlovlar ham mavjud akademik harakatchanlik bo'yicha. Bu termin sizga yaxshi tanish bo'lgan bo'lishi kerak. Amaliyotda foydalanganmisizlar yo'qmi bilmayman. Shu bo'yicha ketma-ket savollarga javob bering. Tushunarli. Rahmat avvalambor savolingiz uchun. Ruxsat bersangiz birinchi savolga to'xtalsam. Endi ilmiy daraja bo'yicha, ilmiy daraja biz mana shu oliy ta'limda 2007 yil magistraturaga kirib, 2009 yil akademik darajasini olganman. Undan keyingi navbatda katta ilmiy xodim, doktorant sifatida, tayanch doktorant sifatida faoliyat ko'rsatib, 2017 yilda to'liq o'sha falsafa doktori iqtisodiyot sohasida ilmiy darajasini olganman. 2009 yilda ilmiy unvon dotsentlikni olganman va 2021 yilda Samarqand iqtisodiyot va servis universitetida iqtisodiyot fanlari doktori ilmiy darajasini, ya'ni fan doktori ilmiy darajasini olganman. Hozirda endi professorlik lavozimida bir yildan beri ishlab kelyapman. Bu birinchi savolingizga javob. Va ikkinchi savolingiz bu akademik harakatchanlik bo'yicha endi akademik bir qator aynan oldingi endi innovatsion rivojlanish vazirligi desak hozirgi mana shu nimasi innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan adashmasam 2021 yilda bu ilmiy tadqiqot va ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi iqtidorli yoshlarni aynan qo'llab quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentni qarori 2222 sonli qarori qabul qilingan edi. Va mana shu qarorga asosan 2021 yildan boshlab akademik harakatchanlik va aynan bo'lajak olim tanlovlarini tashkil etish borasida u yerda
masalalar keltirilgan. Shundan kelib chiqib akademik harakatchanlik bo'yicha va uni amalga oshirish mexanizmlari, nizomlari, tartiblari bo'yicha bir qator vazifalar shu qaror bilan belgilangan va akademik harakatchanlik dasturini o'zini tahlil qiladigan bo'lsak, bu aynan ilmiy faoliyat bilan shug'ullanadigan ilmiy xodimlarning asosiy ish joyida saqlangan holda O'zbekiston Respublikasi hududi yoki uning tashqarisida bo'ladigan ilmiy tadbirlarda faol ishtirok etishi, tajribalarni, loyihalar bilan tanlovlarda ishtirok etishi mana shu akademik harakatchanlik dasturiga muvofiq amalga oshiriladi. Buni asosiy sababi albatta mana shu iqtidorli yoshlarni mamlakatimizda har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni aynan loyihalari bilan ishtirok etishlarida ularga moliyalashtirish bilan bog'liq bo'lgan jarayon mana shu dastur davomida o'z ifodasini topgan. Rahmat, sog' bo'lsin. Ruxsat bersanglar, mana bitta savol bor edi. Oqtabek Siddiqovich, mana xabaringiz bor, ilmiy loyihalar bo'lsa, amaliy fundamental innovatsion loyihalar turlari bor. Mana shu loyihalar ko'rib chiqish bosqichlari mavjud. Mana shu loyihalar ko'rib chiqish bosqichlarida ekspertiza jarayonlari to'g'risida ma'lumot bera olsam, qanaqa turdagi ekspertizalar bor, ular to'g'risida uni tushunchani bersangiz. Rahmat, olamor savolingiz uchun. Yuqorida aytib o'tganimizdek, mana shu davlat ilmiy dasturlari doirasidagi va bir qator mana shu loyihalarni muvofiqlashtirish jarayonida bu ham aynan mana shu Vazirlar Mahkamasining 133 sonli qarorda belgilangan nizomda barcha parametrlari va loyihalarni aynan ekspertizadan o'tkazish tartibi ham belgilangan. Shu asosida va buni agar tahlil qiladigan bo'lsak, loyihalarni aynan ekspertizada amalga oshirish jarayoni bu ikkita bosqichda tashkil etilishi, bu dastlab texnik ekspertizadan o'tkazilish nuqtai nazaridan va keyinchalik esa bu ilmiy ekspertizadan o'tkazilish nuqtai nazaridan bu yerda to'liq qarorda o'z ifodasini topgan va bu bo'yicha bir qator o'sha tashkiliy parametrlari ko'zda tutilgan. Endi uni agar tahlil qiladigan bo'lsak, aynan texnik ekspertiza bu aynan amal o'sha tadqiqot loyihalarini to'liq tizimda yuklanganligi umuman agar tahlil qilsak, bu tadqiqot loyihalarini talab darajasida texnik tomondan to'g'ri bajarilganligi yo bajarilmaganligini ifodalovchi faoliyat va bu albatta mana shu tizimga to'g'ri yuklanganligi, muhrlarni, pechatlarni o'z vaqtida qo'yilganligi, hisob kitoblarni amalga oshirilganligi va u yerda olib borilgan qandaydir noaniqliklarni bartaraf etilganligi, etilmaganligi nuqtai nazaridan aynan mana shu texnik ekspertizani asosiy funksiyalari sifatida belgilanadi, vazifalar sifatida va ilmiy ekspertiza esa bu ilmiy aynan tadqiqot loyihalari bo'yicha asoslangan qarorlarni qabul qilish bo'yicha uni aynan tahlil qilish, baholash, o'rganish va xulosa chiqarishga qaratilgan faoliyat bo'lib va bu jarayonda uni yakuni bo'yicha ilmiy texnik kengash, undan keyin mana shu yakuni bo'yicha tashkilotni rahbari va keyingi kollegial organ tomonidan faoliyat muvofiqlashtirilishi ko'zda tutilgan parametrlar ketma ketligida. Bundan tashqari qanday muhim va qonun hujjatlarini to'liq ilmiy mas'uliyat muvofiqlashtirish bo'yicha bor. Ikkinchi savol, masalan, qanaqa rahmat savolingiz uchun. Endi ilm fanga doir innovatsion rivojlanish vazirligi deymiz, innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan bir qator hukumat qarorlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari qabul qilindi. Endi ilm fan sohasiga doir birinchi navbatda o'zi ta'lim to'g'risidagi qonunni o'zi 2020 yilda qabul qilinishi 637 son bilan bu ilm fani mamlakatimizda isloh qilinishda o'zi tub islohotlar olib borilishida katta bir hissa qo'shgan. Ta'lim to'g'risidagi qonunda bu yerda aynan ta'lim bo'ladimi, bu yerda ilm fan bo'ladimi, shuni muvofiqlashtirish borasida bir qator vazifalar keltirilgan. Ilm fan va ilmiy faoliyat to'g'risidagi innovatsion rivojlanish agentligining bir qator mana shu qarorlari bor. Mana shu qarorlarda aynan ilmiy innovatsion faoliyatni mamlakatda takomillashtirish, rivojlantirish borasida mana shu bir qator ustuvor vazifalar nuqtai nazaridan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda va oxirgi ikkinchi savolingiz bo'yicha bu biz o'zimiz ham aynan mana shu
Loyihalarda muntazam ravishda oxirgi bir 10 yillikda ishtirok etib kelamiz, to'g'risi. Oxirgi ishtirok etgan loyihalarimizda biz startup loyihasida ishtirok etgandik va unda menejer lavozimida o'zimiz ishlagandik va startup loyihasini aynan amaliy natijasi sifatida bu aynan robototexnika sohasida texnologik ta'lim bo'yicha aynan bitta platformada maktab o'quvchilariga platforma orqali onlayn sun'iy intellekt orqali onlayn dars o'tishni ta'minlash va shunda 7 ta aynan mavzu bo'yicha ularga o'zlari mana shu robototexnika sohasida o'zlashtirish bo'yicha ishtirok etdik. Oxirgi loyihamiz undan oldin esa endi oldin haligi nima derdi davlat ilmiy texnik dasturlari derdi. Davlat ilmiy texnik dasturlari doirasida bir qator fundamental loyihalarda ishtirok etganmiz o'zimiz ham. Mana shu loyihalarda endi asosiy iqtisodchi lavozimlarida ishlaganman. Endi bu bo'yicha chuqur haligi tasavvurga egaman va shu sohada endi adashmasam 15 yıldan beri sohada bir bitta loyihada hozirgacha ishtirok etganmiz. 15 yıllık faoliyatimizda. Savollar yetarli. Olimjon Aljonovich, komissiyada savollar tugadi. Tushunarli. Katta rahmat sizga bo'lmasa nimalarimiz natijasi bo'yicha xabar beramiz. Rahmat. Yo, hammasi tushunarli. Rahmat. Vaqt ajratganlar uchun. Javobini endi keyingi ya'ni innovator rolni strategiyasi va global innovatsion indeks bo'limi yetakchi mutaxassisi tashqi tanlov e'longa berilgan va mana bu tashqi tanlovda e'lon berilganda 3 nafar nomzod tanlab qo'shilgan va 3 nafar nomzodlardan uchalasi ham kecha o'sha test jarayonida muvaffaqiyatli ilgomga topshirib bugungi suhbat jarayoniga yetib kelishgan. Ruxsat bersangiz ularni taklif etsam. Marhamat. Babacan Gafur Finch Kralı. Babacan Gafur Rahman Salat Sistan icabı ötkenle ve bu yüzden de kadar yani yetki geldi. Demek, namzadımız gibi. Birinci masala bizda agentligimizda aynan tegishli bo'linmani bo'limimiz bor. Aynan mana shu global innovatsion indeks bo'yicha mani qisqacha savolim birinchi navbatda shu global innovatsion indeks bo'yicha. Global innovatsion indeks o'zi nima? O'zbekistonni bugungi kunda unda tutgan o'rni qanaqa? Keyin ushbu yo'nalishda o'zi qanaqangi tashkillash, qanaqa shakllantiriladi bu global innovatsion indeks butun dunyoda? Kim tomonidan? Haqida bir ma'lumotlar bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum. Global innovatsion indeks degan shu dunyo bo'yicha innovatsion nimalar rivojlangan reytingi bo'ladi. Shu masalan 2020 yil bo'yicha biz 82 o'rindamiz. Uning tuzilmasi 7 ta kategoriyadan iboratki, har bir kategoriyada 3 ta indikatordan bor. Shu va har bir kategoriya va shu indikatorga aniq bir nimalar tashkilotlar tegishli shundan ma'lumotlar o'pishi yig'ilib shu umumiy reytingni ko'tarish jarayoni olinadi. Shu asosiy nimalari shu dunyo bo'yicha nechinchi o'rinda bo'lsak shu rivojlangan edi. Tushunarli. Uni ko'rsatkichlari bormi, o'zi yo'qmi, qanaqa ko'rsatkichlardan shakllantiriladi? U 7 ta ko'rsatkich bo'ladi, aytganimdek. Birinchisi shu institutlar, ikkinchisi inson kapital degani, uchinchisi infratuzilmalar, to'rtinchisi bozor rivojlantirish, beshinchisi biznes rivojlantirish, oltinchisi o'qish va texnologiya rivojlanish, yettinchisi bo'lsa ijodiy mahsulotlar. Shu 7 ta asosiy nimasidan kategoriyadan iborat. Tushunarli. Komissiya a'zolaridan savollar bo'lsa, marhamat.
Ben de savun var da Ustad Bey siz bana Global Innovation Index bölümüne yetakçı mütehassıs gelmiş. Yetakçı mütehassıs gelmiş. Şimdi aynı bilgisi gerek Global Innovation Index biz Özbekistan'da özde de kaçından başlayıp bu bana ahir gibi de kaçından başlayıp bu ruhiyatka naşir edile başlandı. İ Global Innovation Index'ge biz yukarı ürün egallaganimiz bizga davlatga, jamiyatga, davlat fuqarolarga nima beradi? Nima foydasi bor bizga? Biz birinchi bor prezident farmoni chiqdi 60.03 degan. Shu yerda o'zi общий human species bo'yicha Global Innovation Index bo'ldi. Boshlandi. Yo'q, shu yerda bo'lib bergan qaysi bir tashkilotlar qaysi bir biriktirgani. U bizani ko'tarilganimiz kelajakda, masalan, shu yil biz 82-mizmi, keyingi yilning rejasi 74 bo'lish, 2026-gacha 56-chi o'ringa ko'tarilish. Bu nima degani? Umuman dunyo, har doim dunyodagi mamlakatlar, hamma shu tashkilotlar o'zi reytingga qaraydi. Shu reytingda yuqori bo'lgan rivojlangan davlatga ham shunga yarasha investitsiya ham kirib keladi. Masalan, innovatsiya degan bu asosiy kelajakni rivojlantirgan narsa. Barabar. Shuning uchun shu 7 ta kriteriya bizda afsuski shu 7 ta kriteriyalardan indekslarda bittalari atsusfit yo'q umuman. U yo'q degani shu son ko'tarilish qiyin bo'lgani. Bor, yana средний показатель bor, o'rtachasi. O'rtachasi degan shu umuman qilgan bilan baribir kam ball bo'ladi. I pastga ketayotganlar, slavga ketayotganlar. U degani, masalan, shu yilgacha biz hozir 74 ga ko'tara olamizmi, lekin bitta pokazatellar, indikatorlar baribir bitta joyda turibdi. Uni ko'tarish uchun baribir har bir tegishli tashkilotlar to'g'ri tushunish kerak. Nima ma'lumot berish kerak ekanini. Shu masalan 7 tasini o'qib chiqganda, yuzishib qiyamda, shu rostanda qiyin masala bor edi, lekin yechimi bor. Shu ko'tarilsa agar biz yuqori ball olsak, shu 2026-gacha 56 bo'lsa, dunyo bo'yicha shu reyting bo'yicha albatta shu hamma narsa shu innovatsiya bo'yicha rivojlanish kuchli bo'ladi. Nechta indikator bor edi? O'zi 7 ta indikator. Har bir indikatorda 3 ta nimadan bor? Pad indikatsiyalar bo'ldi. Shuning 7 ta indikator bor. 7 yo'nalish, 80 indikator. Indikatorlarni bilish kerak edi. Hozir hozir indikatorlarni bilmaganda men keyingi savolimni shu berishga qiynalib qoldim. Bizda qaysi indikator bo'yicha eng yuqori 50 talikdamiz? Qaysi indikator bormi sizda shuni bir tahlil? Agar ma'lumotga ega bo'lmasangiz shart emas. Uni aniq bilmayman. Bevosita man bu savol berayotganim bu bo'limni nomi shu bilan bog'langanda boshqa ish qilmaydi. Bu ertadan kechgacha shu bilan shug'ullanishga. I doza siz 7 ta yo'nalishini deb aytsangiz, man indikatorlar so'rab, siz yo'nalishlar javob berib buni siz shu agar bu lavozimga nomzodlik qilib kelayotgansiz, yarim kechqurun uyqusini uyg'otib so'ragandan ham bilishingiz kerakda bu. Manda savol yo'q. Shu reytingda endi savol bor. Ularmi? Masalan, har bir shu nimada metodologiyasi bo'ladi, unikalniy metodologiya. Zanki shu ular har doim dastavirli informatsiyani oladi. Biz masalan topshiramiz, bu pokazatel bo'yicha bunaqa ma'lumotlar bor deb. Lekin o'rganib chiqqanimda ular har doim shu ishonmasligi mumkin ekan. Shu ma'lumotga bir paytlar shu ma'lumot masalan metodologiya bo'yicha ma'lumot bergan bilan ular oldingi yillardagi pokazatel bilan qoldirib ketishi mumkin.
Ben korotkenim ki o zaman bugün işlevatken cümle bize bir neşte imine şu inovasyon bu üçe institutla bilen işlevimiz. Ben şu tecrübe bu üçe zaten yukarı yapıyorum şu yukarı bal o genler bilen şu imanın tecrübe işe bölüyor. Yani yukarıda zor bir en yukarı bakışlar verdik bana ettim. Ama en az bakışlarını kullanmak lazım. Çünkü sizde her yerde bir bomba burada, bir psikomata bulan. Bana mı tahmin etmeyen indikatlar var. Kaç bu sosu indikatlar var. Uşa bize takip eden kısa fakir burası. Otken yemek için ikinci ürün olacak. Uşa da tabak yoldu. Bayağı da şu vaktim bu barışın tünü dedim yani. Uşa en az bakışlarını hesap eder. Mesela Korgan'ın şu en eydi koyadı. Şu nümada uzunla topşırmayı digen şu yetinci icadi mahsulatlarda şu noktada yapmışlarsın. Dört test. Evet. Şu en şu isimde. Mana hozir o'z aytdiz biz taqdim etgan ma'lumotlarga ishonmaydi. Ular qaysi yo'l bilan biz bergan ma'lumotlarni qanaqa qilib taqqoslaydi? Qaysi yo'l bilan u ishonch hosil qiladi? Baribir birorta davlatnikida ham to'g'ridan-to'g'ri olib qo'yib, reytingga qo'yib qo'ymaydi. Ular tekshiradi, o'rganadi. Qaysi yo'l bilan o'rganadi? To'g'ri, ularni shuni o'rganganda ular nima qilar ekan? Masalan, bizlar rasmiy xat jo'natamiz bir tashkilotga. Ular shu imini shu asoslar berib, qanaqadir ma'lumot beradi. Shu ma'lumotni beramiz. Lekin masalan, yo'q, bizda yo'q ma'lumotlar bo'ladi. Masalan, biznes rivojlantirish. Bizda shu biznes rivojlantirishda nimasi yo'q? Qaysi bir brand xorijiy darajagacha boradigan ma'lumot bor. Şularga ularni olish uchun izchi tutish uchun chastin nezavisimiy ekspertlar bo'lar ekan. Shu ular ham shu dunyo bo'yicha mashhur reyting bo'ladi. O'zlari sasaytiradigan ma'lumotlari bo'ladi. Shunga ishonadi. Masalan, biz o'zlarimiz boshqa tashkilot, finansiya tashkilot berdik desa, baribir ular approaching bo'lmasa shu afrosniklarning o'zlarining bir metodologiyasida bo'lar ekan. Shuni bera olmasak, ular qabul qilmaydi. Xalqaro tashkilotlar bilan qo'llaniladi. Bu yerda ham tushuntirib ma'lumot qo'yiladi. O'zimizda biz O'zbekistonning o'rganilgan sorovlar uchun so'rovlar chiqaribdi. O'zimizda statistika qo'mitasidagi ma'lumotlar dastasi bo'ladi. Har bir yo'nalishda o'zimiz saytimizda yo'qman. O'zimizda shundagi vazirliklardagi innovatsion qo'llanma bo'yicha ma'lumotlar dastasi ulardan saytidagi ma'lumotlar har yili masalan dekabrdan boshlab keyingi yil martga qadar olar ma'lumotlar oladi. Bundan keyin 4-5 oy davomida analizlar tekstlar. Natijada qariyb keyingi yilda sentyabr oyining 20-ida degan sentyabrda qilinadi. Shu kunda vaqtdan ma'lumot taqdim etmagan mutaxassislar bilan qaysi indikatorlar nima yo'qotilgan bir chekir bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Chunki o'sha indikatorlar bizlarni mamlakatimiz keyingi yillarda pastga tushib ketishiga reytingda sabab bo'lmoqda. Ben formanda bir tek kişiye nasıl olmalıydı? Önce global inovasyon indeksini insan kapitalı ve fan grubuna aldı. Şu insan kapitalı fan grubu tekişli bugün tarkibi kısımlar arası. Onu önce hali oluq bilmek ama hala işlep görmek yani. Tanım, onu tanım. Tatıqat ve işlem var. Üç dörtte. Sonu. Yok, ben de sağ olayım. Ya komissiyada savollar tugadi Onjonjon. Şey, turinda biz o'sha sizlarga katta rahmat nomzodimizga javoblar haqida xabar beramiz. Bugungi savollardan komissiyalar tomonidan berilgan savollarga e'tirozlaringiz bor. Platforma orqali javob bera olasiz. Keyingi nomzodimizni taklif etmoqchi edim. Aynan shu innovatsiya rivojlanish strategiyasi va global innovatsiya indeksi bo'yicha tahlilchisi lavozimiga yetakchi talab lavozimi bilan nomzod Jumanazar Muhammad Boburni taklif etmoqchi edim. Jumanazar Muhammad. Ana shu bo'limimizga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodim topshirganlar. Marhamat, Muhammad Bobur.
Nomzodimizga birinchi masala global innovatsion indeks bo'yicha o'zi qanaqa tushunchaga egasiz? Global innovatsion indeks kim tomonidan tashkillashtiriladi? Global innovatsion indeksda qanaqangi pokazatellar bor? Nima yo'nalishlar nima asosda shakllantiriladi? Shular haqida tushunchaga egamisiz? Marhamat bir tushuntirib bering. Xo'p bo'ladi. Global innovatsion indeks butun jahon mamlakatlarini innovatsiya ilmiy hamda innovatsion ilmiy hamda texnologik tomondan rivojlanishni baholaydi, baholash uchun yaratilgan. 2007 yildan buyon WIPO tashkiloti butun jahon intellektual mulk tashkiloti tomonidan global innovatsion indeksi nashr etilganlari. Global innovatsion indeksida hozirgi kunda 132 davlat asosiy yetti yo'nalish bo'yicha 81 ko'rsatkichlar orqali baholanadi. Hozirgi kunda O'zbekiston global innovatsion indeksda 2022 yilga ko'ra 82 o'rinni egallaydi. Markaziy hamda janubiy Osiyo mamlakatlari qatorida O'zbekiston eng yuqori qatorni egallaydi. Hindiston, Eron hamda O'zbekiston eng yuqori hisoblanadi. 7 asosiy yo'nalishlarga to'xtaladigan bo'lsak, bular inson kapitali, infratuzilma, sifatli ta'lim, bozorning murakkabligi, biznes, texnologik rivojlanish hamda ijodiy mahsulotlar bo'yicha, demak, har bitta davlat shu yo'nalishlar bo'yicha baholanib kelinadi. Har yili Global Innovation Index nashri har yili sentyabr oyida nashr qilinadi. Agar yillar kesimida aytadigan bo'lsam, O'zbekiston 2020 yilda 93 o'rinni egallagan bo'lsa, bir yildan keyin orada 7 pog'onaga yuqorilab, 86 pog'onaga ko'tarilgan. 2022 yilda o'tgan yilgi ko'rsatkichimiz 82 o'rinni egallamoqda hozirda. Tushunarli. Qolgan komissiya a'zolarimizning savollar bo'lsa, marhamat. Ruxsat bersangiz, menda savol bor edi. Bahodir, mana hozir global innovatsion indeks to'g'risida ma'lumot berdingiz, lekin birinchi navbatda o'zingiz fikringiz innovatsiya deganda siz o'zi nimani tushunasiz? Birinchi savolim bundan iborat. Ikkinchi savolim O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasi to'g'risida tushunchalaringiz bormi? Qanaqa rivojlanish qay yo'lda rivojlanadi shu to'g'risida ma'lumot bersangiz. Tushunarli. Hop, birinchi savolga to'xtaladigan bo'lsam, innovatsiya tushunchasiga olimlar, professorlar, o'sha soha mutaxassislari turli xil tavsiflar beradi. Hozir shu vaziyatda men oliy ta'lim fan va innovatsiya vaziri Ibrohim Abdurahmonov bergan ta'riflarni aytib o'tmoqchiman. Innovatsiya bu g'oyaga qiymat berish. Ya'ni bironta bir jarayon, mahsulot yoki xizmatga uni yaxshilash, yangilash yoki tubdan o'zgartirish bilan unga qiymat berishni innovatsiya deyishimiz mumkin. Har bitta ixtiro ham innovatsiya bo'la olmaydi, chunki u qiymatga ega emas. Agarda insoniyatga foydasi tegadigan bo'lsa, unga qiymati bo'ladigan bo'lsa, u innovatsiya bo'la oladi. Misol keltirish mumkin shu vaziyatda, agar biz g'ildirakni oladigan bo'lsak, g'ildirak bu ixtiro deb tasavvur qilsak, uni bir aravaga, ot aravaga yoki bironta bir anonga, avtomobilga, ot aravaga ulab undan unga qiymat berib bermagunga qadar bu ixtiro bo'lib qolaveradi. Qiymat bo'lganda bu innovatsiya bo'ladi. Ikkinchi savol to'xtalgan bo'lsam, hop, O'zbekiston Respublikasi prezidentining PF 5544 sonli farmoni bilan 2019-2021 yillarda O'zbekistonni innovatsion rivojlantirish strategiyasi tasdiqlangan. Ushbu strategiya muvofiq birinchi navbatda O'zbekistonni butun jahon miqyosida asosiy o'sha rivojlanishni ko'rsatib beradigan hamda raqobat bardoshligini ko'rsatadigan omil sifatida inson kapitalini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. Hamda ushbu strategiyada belgilangan asosiy maqsad yana biri 2030 yilga qadar O'zbekistonni Global Innovation Index reytingida top 50 ta mamlakatlar qatoridan joy olishi asosiy maqsad etib belgilangan. Bundan keyin PF 165 sonli O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga muvofiq 2022-2026 yillarda
O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasi tasdiqlangan. Ushbu strategiyada avvalgisidan innovatsiya olmoq bo'ldi. Ushbu strategiyada demak asosiy yo'nalishlar bo'lar innovatsion infratuzilma strukturasini shakllantirish, infratuzilma shakllantirish orqali startaplarni qo'llab-quvvatlash hamda yirik hajmdagi ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, tadbirkorlikni, kichik tadbirkorlikni rivojlantirish orqali hududlardagi ijtimoiy, iqtisodiy hududlar ijtimoiy iqtisodiy sharoitini yaxshilash asosiy yo'nalishlar deb belgilangan. Yana bir asosiy vazifalar, bosh vazifalardan biri bu 2026-yilga qadar O'zbekistonni Global Innovation Index reytingida 56-pog'onaga ko'tarish asosiy vazifa deb belgilangan. Manda savol bor edi. Mana Global Innovation Index endi mamlakatda innovatsion salohiyatlarni ko'rsatib beradigan indekslardan bittasi. Umuman shu yerda sizga beradigan savolim, mamlakatda innovatsion salohiyati va uni rivojlanish ustunlari nimalardan iborat? U nimaga bog'liq o'zi? Mana shu yerda innovatsion salohiyatni ko'tarish uni ushlab turadigan fundamentlar nima? Xo'p, innovatsion rivojlanish salohiyatiga ustunlarini boya aytib o'tganimdek inson kapitalini, bozordagi murakkabligini, bozordagi murakkablik raqobat bardoshligini hamda infratuzilmani va ilmiy va texnologik rivojlanishni misol qilib keltirishimiz mumkin. Aytadigan bo'lsak, birinchi navbatda infratuzilma degan bo'lsak, infratuzilma bu o'sha jamiyatda insonlar va barcha uchun kerak bo'ladigan bir xizmat ko'rsatadigan sohalarni, xizmat ko'rsatuvchi larni, o'sha xizmat ko'rsatadigan narsalarni umumiy majmua deb tushunish mumkin. Misol uchun transport tizimi bu infrastruktura bo'la oladi. Buni yaxshi rivojlanishi albatta o'sha innovatsiyaga umumiy rivojlanishga ta'sir ko'rsatadi. Yoki elektr energiya, suv ta'minoti, oliy ta'lim, maktab, o'qitish tizimlari bu ham innovatsiya infrastrukturaga bir misol bo'la oladi. Inson kapitaliga to'xtaladigan bo'lsak, inson kapitali inglizcha so'z human capital so'zlanmagan. Bu o'z navbatida buni ichiga kirishyapmas, mana shu yo'nalishlarni aytib bo'ldi. To'g'ri keladi. Yetarli. Menda savol bor edi. Reytinglar faqat reyting bilan. Umuman reytinglar faoliyatini moqtashlarga qanday ma'lumot hujjatlar bor? Mamlakatimizda bular faoliyatini kengash bor qismasi ismini ko'tarildi. Kengash qayerda? O'zbekistondagi kengash. O'zbekistondagi Bu reytingni asosiy mazmuni nafaqat bu butun jahon miqyosida O'zbekistonni qanaqa pog'ondagiligini ko'rsatish emas, o'zimizni ichki o'sha hal boshlab birinchi, ikkinchi, uchinchi top 50-talik o'rinda turgan mamlakatlarni qaysi pog'onada yuqorilayotganligini inobatga olib, ularni xalqaro tajribasidan foydalanib, o'zimizni ichki o'sha infratuzilmamiz, o'sha 7 asosiy sanalgan yo'nalishlarimizni rivojlantirishimizga asosiy bitta tajriba bo'la oladi deb hisoblash mumkin. Reyting faqatgina o'zimizni ko'rsatish emas, bu ulardan tajriba o'rganish, hamma tomonlama rivojlanish uchun muhim bir Xo'p, kuchli uchtalikda birinchi o'rinda Shveysariya, AQSh, Shvetsiya. Xo'p, tajriba aytadigan bo'lsak, eng avvalo bu inson kapitaliga, mana o'sha shaxsiy e'tibor, shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsam, inson kapitaliga bergan yuqori e'tibor o'sha reytingda yuqorilab ketishiga alohida yuqorilab ketish sabab bo'lgan. Sababi har bitta innovatsiya bu innovatsiya orqasida bilimli,
o'qigan olim insonda turibdi. Katta fokus inson kapitaliga investitsiya kiritish bu o'sha reytingni yuqorilash, hatto yo'nalishni yuqorilashga olib keladi. According to our qualification requirements, you should know English very well. Yes. That is why I want to ask you, give us please some information about sustainable development goals. Okay. Do you know something about sustainable? Yes, yes, of course. sustainable development goals, as we call them SDGs, was established was introduced to the public in 2015 by the United Nations. There are 17 sustainable development goals, which 193 countries all over the world has been signed to take into consideration in their development. And right now, one of the most priority one is to reduce poverty all over the world, globally reducing poverty, because right now, according to the statistics of United Nations, 30% of the population don't have enough food to support themselves for a day. That's why in our country as well, we also support SDGs, and we establish our development according to that plan. Thank you. Savollar yetarli. Yo, savollar bormi kimdadir? Vaqtdan ketib turdi. Onjonjon, savollar yetarli. Komissiyada savol qolmadi. Boshqa savollar bo'lmasa, tushunarli. Katta rahmat nomzodimizga. Xabarini beramiz yana. Jazolar tomonidan berilgan savollarga e'tirozlaringiz bor? E'tiroz yo'q. Keyingi aynan mana shu innovatsion rivojlanish strategiyasi bog'lanish yetakchi mutaxassisiga uchinchi nomzodimiz Ahmad Sherdarovni taklif etamiz. Innovatsion rivojlanish strategiyasi va global indeks bo'lim yetakchi mutaxassisi lavozimiga nomzodimiz uchinchi nomzodimiz kelib keldilar. Testdan muvaffaqiyatli o'tib, suhbat jarayoniga yetib kelganda marhamat o'tiring. Ahmad Sherdarov. Salom. Assalomu alaykum. Nomzodimizga birinchi savolim menim. Birinchi navbatda Global Innovation Index haqida bir tushuncha bersangiz. Ya'ni Global Innovation Index deganda o'zi nima u, qanaqa shakllantiriladi, kim tomonidan, qanaqa nimalari bor, yo'nalishlari qanaqangi nimalarni asosida shakllantiriladi, shu haqida bir ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum. Savol uchun rahmat. Global rivojlanish indekslari bugungi kunda 80 dan ortiq global rivojlanish indekslari mavjud ekan. Bular har birta o'sha davlatlardagi davlatlarning o'sha islohotlarining samarasi natijasi ko'rsatib beradi va sohalar bo'yicha o'sha rivojlanishni natijalarni ko'rsatib beradi indekslarda. Tushunarli. U Global Innovation Index haqida bir tushuncha bormi? Tushuncha Global Innovation Indexda asosan o'sha davlatdagi ilm fanni iqtisodiyotning ustuvor jamiyatda davlatning ustuvor sohalardagi ilm fan va innovatsiyalar joriy qilinishi, ularni joriy qilinganlik samarasi bo'yicha indeks hisoblanadi. Mana tushuncham bo'yicha. To'liq tushunchaga ega emas ekansiz. Hurmatli komissiya a'zolari, savollar bormi yana, marhamat. Ha, savollar bor. Ruxsat bersak, Global Innovation Index o'zining reyting nima maqsadda tashkil etilgan? Birinchi savol. Ikkinchi savol, qaysi tashkilot tomonidan muvofiqlashtirib boriladi? Bu reytingda biz yuqori o'rinni egallab borishimiz davlatga, jamiyatga, umuman oddiy ma'noda fuqarolarga nima beradi? Tushundingizmi shu savolni? Tushundim. Birinchisi asosiy maqsad nima deb? Global innovatsion maqsadda tashkil etilgan. Asosiy maqsad o'sha davlatdagi, jamiyatdagi sohalarga innovatsiyani rivojlanishni olib kirishdan iborat bo'ladi va shu sohalarni rivojlantirish. Bilmaysiz, bilmayman.
debatörün o'qigan bu tushuncham bo'yicha aytib beraman. Tushuncha faqat qisqaroq qiling. Maqsad shu innovatsiyani olib kirish bo'ladi. Bugungi kunda bizni O'zbekistonda bu sohada o'rni ancha quyi pog'ona hisoblanadi. Nechchi pog'ona? Hozir adashmasam o'qidim 122-chi. Yo'q, yo'q. Ha, to'g'ri. Ikkinchi savolga o'tdingki, ikkinchi savolga javob ber. Qaysi tashkilot tomonidan vaqtlashtirib boriladi? O'zbekistonda yoki xalqaro miqyosda? Xalqaro miqyosda. Xo'p, O'zbekistondachi? O'zbekistonda innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan. Uchinchi savol. Nima beradi? O'rinni egallagan birinchi navbatda maqsadlar qo'yib ketilganku. Birinchi navbatda sohaga sohani rivojlantirdilar, ikkinchisi investitsiya olib kelishdi. Investitsiya olib kelish jarayon yaxshilaydi. Uchinchisi mamlakatni imijini ko'rsatib beradi. Xalqaro maydon. Yo'q, savol yo'q. Murbek Berisov. Til bilish darajasi. Til bilish darajam back sertifikat. So the same question to you, please answer to the question. Do you have any information about SDG? What is the SDG sustainable development goals? Please give us some information. Thank you for the question. I think the sustainable development sustainable development goals. It means a control and it's controlled and regulated by United Nations, and every year each of the governments take to their information to international organizations about sustainable development goals, and this task is regulated by, I think, the state agencies nowadays. It's regulated by. Yeah, so chiqib o'tgan bo'lsa. Aljon Rayot, Aljon, savollar tugadi komissiyada. Kunarli nomzodimizga katta rahmat. Savollar bo'lmasa boshqa natijasi haqida xabar beramiz. Rahmat katta. Oxirgi innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i lavozimiga nomzodlarimiz topshirgan va ulardan ikki nafari test bosqichidan ishtirok etib, bugun foydalariga yetib kelishgan. Hozir marhamat ularni taklif qilmoqchi edim, ruxsat bersangiz. Hamdam Alisher. Hamdam Alisher. O'chib ketmagan shu yerdan. Hamdam Alisher, innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi boshlig'i lavozimiga nomzodini topshirgan va test jarayonidan ijobiy o'tib, bugun sifatchalariga yetib kelishgan. Marhamat. Demak, nomzodimizga birinchi iltimos, nomzodimiz sal teparoq o'tirsangiz yaxshi bo'lardi. Yo'q, shunisi ko'rinib turibdi. Aka, chiqarish boshqarmasi boshlig'i bo'lib turganingiz. Demak, nomzodimizga birinchi savolim, o'zi innovatsion tuman degan tushuncha qayerda paydo bo'ldi? Innovatsion tumanlar qanaqa tumanlar, boshqa tumandan nima farqi bor? Umumiy tushunchaga egamisiz o'zi? Shu masalada bir savollarga javob bersangiz, marhamat. Qisqa bo'ldi faqat. Assalomu alaykum. Innovatsion tumanlar haqida qanday tushuncham bor?
innovatsion tumanlar har bir viloyatlarda mavjud. Ushbu innovatsion tumanlarda ham o'zim faoliyat yuritganman. Innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil bo'lgan paytda Navoiy viloyati hududiy boshqarmasida bosh mutaxassis ishlaganman. Navoiy viloyatida ham Karmana, Qiziltepa tumanlari innovatsion tumanlar deb belgilangan. Viloyatlar miqyosida ham har bir viloyatda kamida ikkitadan innovatsion tumanlar mavjud. Bu tumanlarda asosan innovatsion loyihalar innovatsion loyihalar amalga oshirilgan. Ko'proq shu infratuzilmalarga e'tibor berilgan, innovatsion loyihalarni shu tumanlarda qo'llash amalga oshirilgan. Bir qancha ancha ishlar amalga oshirilgan innovatsion tumanlarda. Tushunarli. Endi bu aytganingiz to'g'risi to'g'ri nima aytyapsiz, lekin juda ham umumiy. Shuning uchun bir sal aniqroq tushuncha bo'lsa bersangiz yaxshi bo'lardi. Bu bo'yicha qanaqangidir normativ hujjat bormi? Yo bo'lmasa bu tumanlarda boshqa tumanlardan nima farqi bor o'zi? Nimasi bilan bular o'zi innovatsion? Bu o'zi innovatsion tumanmi yo innovatsion tumanga aylantirilishi kerak bo'lgan tumanmi? Bu innovatsion tumanga aylantirilgan tumanlar asosan. Innovatsion tuman bilan xo'sh oddiy tumanlar farqi mazkur tumanlarni rivojlantirish, infrastrukturasini rivojlantirish, iqtisodiy tarafdan rivojlantirish xo'sh belgilangan. Mazkur tumanlarda loyihalar qabul qilinib, shu loyihalar tumanlarga qo'llanilgan. Maqsad shu tumanni rivojlantirish. Innovatsion jozibadorligini ham oshirish. Nali, qolgan komissiya a'zolari savollar bo'lsa, marhamat. Yaxshi, ruxsat bersangiz, menda savol bor edi, hozir mana aytdingiz, innovatsion jozibadorlik deb. Nima degan o innovatsion jozibadorlik? Ana qilib oshiriladi innovatsion jozibadorlik tumanni masalan. Masalan, ana innovatsion tumanni innovatsion jozibadorligini oshirish demoqchisiz, shunaqami? Qanaqa qilib oshiriladi mexanizmini o'z tushunchangizni aytib qani? Innovatsion tumanlarda jozibadorligini oshirishda masalan innovatsiyani haqiqatan shu yerda qo'llanganligini shaharda bir tatbiq qilib bilish, shuni amalga oshirish yoki o'sha innovatsiyalarda yoki innovatsion tumanligini bir qanaqadir ochib berishda masalan infrastrukturasini yaratish yoki ishlab chiqarish haqiqiy innovatsion yechimlar bilan yo'lga qo'yilgan loyihalarni bir ko'rsatib bilish reklama qilib bilish haqiqiy innovatsiyalarni qo'llagan holda tajribalarni innovatsion tadbirkorlik deganda nima tushunasiz? Innovatsion an'anaviy tadbirkorlik bor, innovatsion tadbirkorlik bor. Innovatsion tadbirkorlikda mazkur tadbirkorlikka innovatsion yechim bilan yangicha yondashuv bilan ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, masalan, olimlarning yangicha loyihalari asosida. Sen o'zim Navoiy viloyatiga investitsiya boshqarmasida ishlagan ekansiz-da, misol uchun ayting qani, bari ko'rgansizlar. Mana shular ichida bir innovatsion tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar ham bo'lganmi yo'qmi misol uchun? Xo'sh, investitsiya loyihalaridan innovatsiya tadbirkorlik. Albatta bo'lgan tadbirkorlarda shu innovatsion haqiqiy o'sha ilmiy yechimga asosiga ega bo'lgan loyihalar tatbiq qilingan. Ularni hammasini texnik yechimlari, ilmiy yechimlar hammasi ko'rib chiqilgan holda tatbiq qilingan hamma loyihalar. Hozir qaysi lavozimda ishlaysiz, qayerda ishlaysiz o'zi? Hozir Elyurt Umidov jamg'armasida xalqaro akademik, xalqaro hamkorlar bilan akademik aloqalarni o'rnatish va protokol xizmati bo'lim boshlig'i. Bo'lim boshlig'i. Savol bor. Innovatsion infratuzilma degan tushuncha mavjud. Hozir infratuzilma bo'lmas, lekin innovatsion infratuzilma deganda nimalar tushuniladi va ularning faoliyat yo'nalishlari birinchi savol. Ikkinchi savolim innovatsiyalarning turlari to'g'risida qanaqa innovatsiyalar mavjud? Innovatsion infratuzilma deganda tushunadigan narsa bu hozirgi vaqtda masalan
infratuzilmani innovatsion yo'llar bilan rivojlantirish. Masalan, boshqa joyga harakat qilamiz. Innovatsion infratuzilma deganda nima tushunasiz? Innovatsion infratuzilma deganda shu innovatsion faoliyat to'g'risida mavjud to'g'risida ta'rif bor. Buni aynan hozirgi kunda hududlarda infratuzilma rivojlanmoqda, shu innovatsion infratuzilma. Shu aniq ta'rif hozir esimda yo'q, lekin shu innovatsion yechimlar orqali qilinadigan ishlar deb tushunaman. Texnopark emasmi? Texnopark innovatsion infratuzilma. Akselerator, biznes akselerator. Kim savolga javob bering? Innovatsion turlar. Innovatsion turlar. Aynan, agar tushunchangiz bo'lmasa, agar ruxsat boshqa savol beramiz. Mayli. Respublikada nechta innovatsion hududga aylantirilayotgan tuman bor? Yigirma to'rtta menimcha ikkitadan adashmasam. 24-ta hududda 24-ta bo'lmaydi. 28-dagi 28-ta zanitar viloyatda. Navoiyda qaysi tumanlarda? Karmana, Qiziltepa. Toshkentdachi? Toshkentda o'sha Bo'ka. Toshkent shahrida, Toshkent shahrida. Toshkent viloyatida. Bu shahar bu. Asosan ilmiy tashkilotlar, masalan, oliy ta'lim muassasalari innovatsion tuman va hokimiyat o'rtasida integratsiyani yo'lga yaxshi qo'yib olish kerak birinchi navbatda deyman, chunki ko'p hollarda masalan loyihalar beriladi, lekin bu loyihalar hokimlik tomonidan yaxshi e'tibor berilmaydi. Mana shu bog'liqlik kam hozir. Biz ishlaganimizda ham shunaqa deydi, hozir daraja qanchalik daraja ko'tarildi bilmayman, lekin shu integratsiyani yaxshi yo'lga qo'yish birinchi navbatda. I o'sha oliy ta'lim muassasalar professor o'qituvchilarni ko'proq shu loyihalarga jalb qilish, innovatsion tumanlarga mos keladigan loyihalarga qatnashish, tatbiq qilish masalalari ko'proq e'tibor berish mumkin. Endi o'sha aytmoqchi bo'lganim, o'sha hukumat agar shu ishonch hosil qilsa bu narsaga, haqiqatda yaxshi loyihalar shakllantirilayotgani, yaxshi istiqbolli loyiha bo'layotgani hokimiyat ishontirib bilsa, hukumat yaxshi pul ajratish mumkin. Driver soha Qiziltepada qaysi soha driver? Driver Qiziltepani yaxshi bilsangiz, bu Navoiy viloyatini Zarafshon Navoiy shahridan keyingi eng boy tuman hisoblanadi. To'g'ri? Tumanlar nechta eng boy tuman hisoblanadi? Nima hisobidan boy? Eng shu innovatsion tadbirkorlar hammasi o'sha Qiziltepadaku. Qaysi yo'nalish bo'yicha bo'ladi? Eng yuqori Qiziltepada tajribalarni o'rganib chiqishligi ham tajribasi yaxshi Qiziltepada. Shu xo'jaligi moslashgan agrofermalar mavjud, yaxshi loyihalar bor ularning. Ishlab chiqarish korxonalari ham ancha ko'p.
Yeterli soru. Sorular yok mu Rais? Savollar yeterli bo'ldi Omjonjon. Tushunarli, rahmat. Agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, nomzodimizga rahmat. Yana nomzodlarimiz bormi? Tezlashtirsak yaxshi bo'lardi. Bitta nomzod bo'ldi. Innovatsion tumanlashtirish ishlash bo'limi boshlig'i lavozimiga nomzodlarini topshirganlar va testdan javob olganlar. Bugun suhbat jarayoniga yetib kelganda marhamat Navro'zbek. Demak, hurmatli nomzodimizga birinchi savol. Bu innovatsion tumanlar bo'yicha. O'zi innovatsion tumanlar bo'yicha qanaqa tushunchaga egasiz? Innovatsion tumanlarimiz O'zbekistonda o'zi bormi? Bo'lsa qaysi tumanlar? Nechta? Ularni boshqa tumanlardan ajralib turadigan farqi nimada? Ular haqida qisqa londa aniq qilib javob bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, avvalambor. Innovatsion tumanlar bo'yicha hozirda biladigani Toshkent shahrida ikkita tuman innovatsion tumanga aylantirish bo'yicha ishlar olib boryapti. Mirzo Ulug'bek tumani va Olmazor tumani. Boshqalardan ajralib turishi bo'yicha o'sha raqamlashtirish, yangi texnologiyalar kiritish, o'sha yangilik kiritish bo'yicha o'sha innovatsion tumanga aylantirish bo'yicha ishlar olib boryapti. Har bitta viloyatda bittadan yoki ikkitadan o'sha innovatsion tumanga aylantirish bo'yicha ishlar olib borilayotganidan xabarim bor. Batafsilroq javob bering. Sizga aytib, nechta tuman respublika hududida nechta tuman aylantirilyapti innovatsion hududga va shu hozirda javob bering. Hozirda 13ta adashmasam. Har bitta viloyatdan bittadan. Yo'q, shunday emas. Tushunarli. Innovatsion tumanlar bo'yicha qanaqangidir normativ huquqiy hujjatni bilasizmi o'zi? Innovatsion tumanlar bo'yicha shu hududlarni innovatsion tumanga aylantirish bo'yicha qaysidir Vazirlar Mahkamasining qarorlari chiqqan, endi aniq esimda yo'q. O'sha innovatsion tumanlarga aylantirish bo'yicha fondlari. Tushunarli. Savollar bormi komissiya a'zolariga? Marhamat. Menda savol bor edi. Umuman mana investitsion jozibadorlik bor, keyin innovatsion jozibadorlik bor-da. Shu tumanlarda umuman hududda innovatsion jozibadorlikni oshirish uchun nimalar ishlar qilish kerak? Avvalambor raqamlashtirishni o'ylayman. Birinchi o'rinda raqamni hokimiyat deb aytishadi. Keyin o'sha yangilik, kashfiyot yaratish, rivojlanish har bitta o'sha yo'nalish bo'yicha o'zini chora-tadbirlar ishlab chiqaradi, yangi loyihalar ishlab chiqarish, masalan, o'sha innovatsiya kiritish bo'yicha. Yo'q, mayli. Lekin innovatsiya so'ziga ta'rif bersangiz va qanaqa turlari mavjud? To'g'ri ma'lumot bo'lsin. Innovatsiyaga ta'rif beradigan bo'lsak, rivojlanish, kashfiyot, tushunamiz. Ma'lum bir bor narsani yanada rivojlantirish. Turlar to'g'risida ma'lumotingiz bor? Turlar to'g'risida yo'q. Savol. Bor mu savol? Ancha. Yetarli. Dilorim. Qaysi qonunlar? Inson faoliyati sohasida. Qonunda hujjatlar to'g'risida. Prezident farmoyishi bor edi, mana shu innovatsiya vazirligi anaqani tashkil topish bo'yicha, agentlikni tashkil topish bo'yicha 269 sonli prezident farmoyishi bor. 2022 yilda o'sha farmoyish.
Bu sizdeki savunum şuna ibaret ki aynen inovasyon sohasını artık soru için soru için konu mu konu mu hücretler mi? Bazıları mahkemesi dedik ki 64 ile adaşmasam. Savollar tugadi Onjonjon komissiyada savollar tugadi. Komissiya a'zolari agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, nomzodimizga rahmat. Javoblar haqida alohida xabar beramiz. Hurmatli tanlov komissiyasi a'zolari va delegatsiyasi a'zolariga bugun 9 nafar nomzodimiz o'sha belgilangan 4 ta yo'nalish bo'yicha qo'sh vakant qavatlari o'zlarini berilgan savollar a'zolari rais tomonidan berilgan savollarga javob berishdi va savol javoblarni o'zlari guvohi bo'ldilaringiz. Ushbu zapisni yozib bu sizlarni saytlarga joylashtiramiz. Kimda qanaqa taklif xohlasa bo'lsa, marhamat, sizga qilamiz. Assalomu alaykum. Olimjon Anumjonovich, hurmatli komissiya a'zolari. Rahmat, suhbat bo'yicha bizlar tomonidan e'tiroz yo'q, rahmat. Assalomu alaykum, tushunarli. Katta rahmat yillarga sizga ham, qolgan komissiya a'zolariga ham rahmat. Demak, hamma o'zi biladi qay tartibda ishni tashkillashtirishini. Shu javob nimalarni, baholash varaqalarini hamma o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirib, topshirishingizni so'rayman. Rahmat. Rahmat. Rahmat.